Xo'p, assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum hurmatli futbol sevar yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Shaboz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, o'kim bormay. Charchamayapsizmi? Allohga shukr, rahmat. Xo'p, bugun nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, bugun ham futbol haqida gaplashamiz-da, boshqa nima haqida gaplashaylik? Yo, futbol haqida gaplashamiz. O'zi anchadan beri faqat Nobahor va Nasaf haqida gaplashyapmiz, chunki kanalingizni shu Nobahor va Nasaf muxlislari bosib ketdi. Qattiq gapirmang, o'zingiz ham bosib qo'yinglar, lekin. Futbol haqida gaplashingiz, Nobahor va Nasaf haqida gaplashyapsiz. Paxtakor trenddan qoldi. Bir to'rttami efirimizdan biri faqat Nobahor Nasaf aylanyapti-yu. To'g'ri. Shundan keyin Nobahor muxlislari xafada. Nobahor muxlislariga endi omad tilaymiz, baxt tilaymiz, endi chempion bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Nasaf muxlislariga omad tilaymiz endi. Nasaf qo'yvormasa kerak legionerlarini. Juda legionerlarga sovchi chiqayotibdi. Nasaf legionerlari deysizmi? O'zi Nasafga bitta savol berib qo'yganmiz. Futbolchilarni deng. Endi futbolchilar qo'yvormasa kerak deyman-da. Xo'p, mana shuncha odam kirdi YouTube'dagilar bitta-bitta like bosoringlar. Xo'p, men hozir mikrofonni ochishda olib, bir yerda gapim bor. Shuni hozir bir og'iz gapirib olsam, Shabbos, uzr. Nobahor. Bo'ldi, aka, hozir men 3-4 minutda kiraman qaytib. Davay, bemalol. Mana Telegram'ga ham ancha odam kirib qoldi. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar. YouTube'dagilar bitta-bitta like'ni bosib tashlanglar, qiyin bo'lmasa agar. Xo'p. Jonli efirda birinchi shu Nobahorni, imenni Nobahorni muxlislariga atalgan gap bilan boshlamoqchi edim. O'rtoqlar. Ittalab o'sha Jasur Yaxshiboyev o'shanga boshqa Nobahorga o'tyapti. Shunaqa hamma biladi o'sha nima deb qoldirganini, shunaqa deb qoldirgandan keyin ko'pchilik mendan xafa bo'ldi. Men hech kimni ayniqsa Nobahor muxlislarini, Nobahor klubini, Nobahordagi kim bo'lishidan qat'iy nazar hech kimni xafa qilish yoki haqorat qilish yoki yana nima deydi bilmadim, kamsitmoqchi emas edim va kamsitmayman ham. Sababiki men hammani bir xil hurmat qilaman. Hammamiz odammiz, hammamizni Xudo yaratgan. Hech kim hech kimdan ustun bo'la olmaydi, hech kim hech kimdan past bo'la olmaydi. Prosta men o'sha kuni aytganimki, shu vaqt aytganimki, Babayan normalni murabbiy emas. O'zlariz ham o'tgan vaqt, o'tgan jonli efirda buni ko'p Nobahor muxlislari tan oldi. O'tgan jonli efirni ko'rsanglar, eshitishlaringiz mumkin. Men misol uchun Nobahor chempion bo'lmasin yoki Nobahorga futbolchilar kelmasin demoqchiman. Menga aytsa, Messida yo Ronaldoda yo Benzemani olib kelib o'ynasin. Pajalosta. Men xursand bo'laman. Nobahor chempion bo'lsin, Chempionlar ligasiga chiqsin. Kerak bo'lsa Chempionlar ligasini yutsin. Men hech qachon xafa bo'lmayman, yana bir bor aytayapman. Faqat normalni murabbiy kerak, chunki ko'ryapsizki, Babayan nechta o'yinda qovun tushirdi, g'alaba qozona olmadi. Atak aytayapmanki, Nobahor, pожалуйста, chempion bo'lsin, kubokni olsin, liga kubogini olsin, Chempionlar ligasida o'ynasin. Xohlasa Ronaldoni olib kelsin, xohlasa Messini olib kelsin, xohlasa bilmayman, butun O'zbekiston terma jamoasini yig'sin, eng zo'r legionerlardan olib kelsin, gazini bo'lsin, qaddini ursin. Prosta yaxshi murabbiy kerak, normalni murabbiy kerak. Buni ham o'zlaringiz tan olinglar. O'tgan jonli efirda men yana bir bor aytayapman, o'tgan jonli efirda shunday kanalga kirib ko'rsanglar, hammasi zapis bo'lib qolgan. Shu agar kimdir savol anavisi bo'lsa, mana YouTube ga kiraman, YouTube ga hozir kommentariyada Telegram kanalim silkasini tashlayman. Marhabat, o'tib kimdir norozi bo'lgan bo'lsa shu videodan yoki videodan deyapman, ertalabga Telegram ga yozilgan gaplardan, pожалуйста, qo'shilib savol yoki qanaqadir gaplaringiz bo'lsa, hammasiga bemalol javob berib
olaman. Faqat haqorat bir-birimizni shaxsiyatimizga tegish bo'lmasin. Spartakka o'tmasa kerak bo'lsin. Xo'p, Telegramdagilarga bitta-bitta. Yodgor, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yodgor eshitmadi, mayli. Xo'p, mana Mirshoh, Muronshoh, Baxtiyor o'g'li aka. Assalomu alaykum, Muronshoh aka. Qo'l ko'tardilar, mikrofonlarini ochdi. Yaxshi, assalomu alaykum, zo'rmisizlar? Charchamayapsizmi? Zo'r, zo'r. Savol yo'g'im, men ham o'zaro fikrimni aytib, hammamiz ham o'zbekistonlik biz ham, bir-birimizni kamchitib, mana qilishimiz yo'q. Kimdir nafaqat, kimdir anovi, xususan hammamiz ham O'zbekiston hamma klubini xohlaysiz bizda. To'g'ri, to'g'ri. Hamma klub qo'lmat. Transferlar qaynayapti chempionatimizda. Har doimgidek klubdan bu klubga, bu klubdan klubga bitta yangilik qilayotgan hozircha Surxon shu hozircha ikkita Ispaniyadan futbolchi olib keldi. Nasib bo'lsa Xudo xolasa ko'p ehtimol bilan ikkinchi davrada uje Termizda o'yinlar bo'lib o'tadi. Bu bilan Termizlik, Surxonlik, Surxondaryolik Surxon futbol klubi muxlislarini tabriklasak bo'ladi, sababiki Surxon ham darbadar o'g'ilda stadiondan bu stadionga o'tib, o'zlari ham charchagan. Baribir tasavvur qiling, mana misol uchun bitta uyda turmay, ikkita, uchta uyda ko'chib, ko'chmanchi qabilada yursangiz, o'zingiz ham charchaysiz. O'zingizning uyingiz bo'lsa, shunga o'xshab Surxonning ham o'zining stadioni bo'lsa, o'zining stadionida o'ynasa, o'zining muxlislarini ko'z oldida, u boshqacha o'yin bo'ladi, baribir. Ko'ramiz. Nasab muxlisimdan, nasab haqida umuman transfer haqida ko'p yangilik ham bo'lmayapti. Undan ko'ramiz, umuman yozmayapti-da, faqat sotiladi. Bu transferni bo'ladi degan yangiliklar bor, unaqa sotiladi, sotiladi degan o'zi qilib ber deb aytdi. Bu haqida yaqinga tugaydi, yana oxirga yana qishga transferda elash qilamizmi deyman yana. Akayni u narsani shu nasaf tanolaridan so'rash kerak. To'g'risi birorta xabar yo'q nasaf haqida. Bir yo bir ketdi yo keldi degan hech qanaqa gap yo'qda. Men ham hayron qolaman ana shu narsaga. Misol uchun hozir pul tanqisligi yo'q. Chempionlar ligasida o'ynab, baribir pul ishlagan, qanaqadir yana bitta sponsor keldi, u ham pul bersa kerak. Nasafdan Har doim shunaqa hayron qolasiz-ku, lekin o'sha hayron qolsangiz ham bilasizmi, o'sha o'yinchini o'rniga o'yinchi chiqib ketaveradi, bilasizmi nimaga? Noilojlikdan-da. Akademiya bor. Yo'q, bor, u narsaga qo'shilamiz. Tashqaridan olmaydi narsa. Juda kamdan-kam, misol uchun 1 yilda 2 ta olish mumkin, tashqaridan hech olmaydi. Yo, o'zi Nasaf anavi aytdi-ku, o'sha kuni Berdiyev o'sha vaqtda chempionat hali tugamagan vaqtda aytuvdi. Biza bitta bo'lsa ham bitta ikkita legioner hali olib kelamiz, kuzatib yuribmiz degan gap bo'ldi-da. Berdiyevni o'zini og'zidan chiqqan gap bo'lgan bu narsa. Nasaf bu abichni hol hayron, men misol uchun hayron qolmayman Nasafni. Chunki Nasaf siyosat shunaqa, bilasizmi? Chiqadi, o'rniga o'yinchi bari chiqadi. Bozorov ketsa ham, bir bo'lmasa ham Bozorov o'rnidagi o'yina beradigan bitta o'yinchi chiqadi. Yo, u narsa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Nasafda har doim zavod, sex ishlayapti. Mazgovga ketsa, yangi Mazgov chiqadi. To'g'ri, u narsa akademiyasi bor narsa. Shokirjon aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bormisizlar, yaxshimisizlar, charchamay. Siz ham xafa bo'ldingizmi deyman yo. Mana Nimaga xafa bo'laman? Bilmasam, Navbahor muxlislari xafa bo'lib chiqib ketdi hammasi. Yo'q, bizda xafa bo'lish yo'q. Biz Navbahordan tashqari hamma klubga bir futbol ishi qo'yamiz, bitta narsa qo'ymas. Xo'p, Shokirjon aka, Jasur Yaxshiboyev chempionlikka yordam beradimi yo'qmi Navbahorga? Endi boshqa iloji yo'q. Bir kishi yozibdi. Nima degan? Muxlislar uni o'ynashga majbur qiladi, yozdi. Bizda bitta nima, barcha futbolchilar muxlislar o'ynashga majbur qiladi. Mehmonda ham, men o'zimizni o'z stadionda ham Islom Kenjaboyev ketib qoldi Qizilqumga. Menimcha bosimga chida olmadi. Islom Kenjaboyev. Yodgor, nimadir demoqchi edingiz, Yodgor? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar?
Assalomu alaykum va alaykum. Yaxshi. Nima u? Chiq chiq qilyapti o'g'lan beri. Sizdanmi, Zafar aka? Yo, mana Mironshoh akadan ekan. Mana emas. Gapirmagan vaqtlaringiz iltimos o'rtoqlar Telegramdagilar mikrofonlaringizni o'chirib qo'yinglar, shunaqa ovozlar eshitilmaydi. Ha, ana. Endi yo'qoldimi? İyi, Navbahor'a uçarken mi? Cazur diyor. Cazur uçup buldu Navbahor'a. Haliyem bilmeken odamla bırakın. Gap yok ya, koyul. Üç günden beri şu haber kaynıyor tuttu. Masafi hoşlar. Ha bu, tabi inerse de, bilmezse bu ayıbmaz misal için. Cazur yakışı boy gittir. Bu uçup koyuluyor yani. Bu hem de tanış kere, biliş kere de yanımaz. Yok, ben onları sana etmemiz mi? Üç günden beri hem de kenarla da şunarsa kaynıyor tuttu da. Cazur kelyapti. Hay, ut yapti. Misol uchun sizni kanalingiz yo boshqa kanalda ba'zilar hech qaysi kanalga a'zo bo'lmas. Ba'zilar hamma kanalga a'zo bo'lib birorta xabarni o'qimas. Shunday arxivga solib qo'yadi, turaveradi. Shunaqa bo'lishi ham. Yana yozyaptilar, "I aldamay rostdan o'tdimi? Men ishonmayman." deb. O'tdi. Bugun o'tdi. Rasman bugün, uzun davana otup bugün bize gerek, bugün prosta rasman elan kılıydı da. Abdülmuhtar Eke, bilemem, hoş kılınadı, nasıl bu sakıda oğulası, oynamayalım. Yaşımızın ne o? Yaşı, asıl oğulun. Ötüşü nasıl gibi, Gafar Eke, siz de olsa kaçam et oğlum. Bir ay bollu. Ya ben maydan etken mi? Bir yıl oldu, ne etkenim gibi, bir yıl oldu. Lahim Akmen, bir yıl bugün yok. Siz bilen şu yıl. Mayda, aprelde mi şimdi? Ana kılığı. Kışta, oğlan, kışta. Yok, kıştamazdı. Bu anki yanvar. Şerif çıkıp gitti Euro Liga'dan. Düşenden kiyen, yakışı boyup oynamaya kıydı. Uşa baktı. Hop, ana bu. Hazır. Begali Daminov. Assalamu alaikum, Begali aka. Mikrofonunuzu açtı, merhamet yapıyoruz. Selamun aleyküm, yaşasın. Siz Mamma ya. Oğuz üzülüp geliyor. Mamma yok aga, ama mamma ola kalbim. İyi ana, çıkıp git parla. Hakimiyetten girdiler mi anıca? Yok, bu dükkanı girildi. Dükkanı mı? Hop, kim? Paxtakor hakkında. Kirili bugün ozroq Paxtakor hakkında mı yapmış? Yok, Shokirjon aka, bir orta gapla bulsa mikrofonunuzu açıyordunuz. Gapirin Shokirjon aka. Navbahor hakkında. Yok, hem bana başka gap sözü yok. Biz kütahımız yine neticeyi. Olduğunda nasaf olan oyunumuz var. Uşan'a tarih geldik görmektemiz. Aha, nasıl bu sakın? 2. Ağustos'taydı mı? 2. Ağustos günü, aha. Nihat Halis, assalamu aleyküm. Bana şu oyun çempiyonluğunu halkladık oyunda bu. Doğru. Assalamu aleyküm, yaşımız. Assalamu aleyküm. Bitti. Açalı da uçup duralı da. Nasıl? Zatı ya nizarılıyım. Kuzun pasın. Haa, Begali Daminov. Gapirin. Nasıl taytı mı? Nasıl hakkında malumat verseyiz? Aka, legionera kim oydu? Ha, akala yana bir bor aytayapman. Nasaf muxlislar, hozircha Nasafda hech qanaqa yangilik yo'q. Hech kim ketgani yo'q, hech kim kelgani yo'q. Qanaqa yangilik bo'lsa, birdaniga bilasizlar-ku, 1 soat o'tmay, 10 minut o'tar-o'tmas birdan qo'yamiz, harakat qilamiz, hammasini qo'yishga. Xabar hozircha Nasaf tayyorgarlikni boshlagan bo'ldi, shu. Eng katta xabar shu. Boshqa kimdir keldi, kimdir ketdi, kimdir ketmoqchi. Menimcha ko'p ehtimol bilan hech kim ketmaydi. Kimdir kelishi mumkin. Baribir bitta markaziy hujumchi. Dilshod Said qayerga Rossiyagami, qayerga ketayotgan ekan dedi, shu rostmi yo'qmi? Yo'q, qiziqish bo'lyapti. Hozircha qiziqish bo'lyapti. Ketishi, ketmasligi hali aniq emas. O'zi tugashiga ham 2 hafta qoldi. Transferlar oynasmi? Ko'ramiz. Hop, Nihat Xolis, gapirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, gapirin.
Aga, Nabahor haqida bir ma'lumot berib olsangiz. Nimasi haqida Nabahor deb ma'lumot? Transferlar haqidami? Transfer qilayotganmi, qilmayotganmi? Aga, endi kirdim bu. Aytingizga ovozligim nimada, videolar chatda nima deyilat, bilmayman. Nabahorga birinchi hozir eng katta transfer menimcha Jasur Yaxshiboyevni kelgani bo'ldi. Keyin bayanki AGMK'dan Vladimir Kozak o'tdi. Andrey Sidorov Qo'qonga ketdi, Islom Kenjaboyev Qizilqumga ketdi. Hozircha shu. Keyin Qirg'izistonlik hujumchi, 32 yoshli hujumchi. Nima esa shuni ismi? Shu birga trenovka qilyapti ekan-ku. Kim edi shu? Yapıyor aga, işleriniz gömat. Rahmat, rahmat, rahmat. Bahrom kimdi ki Bahrom Nazar? Yo, Bahrom Nazar kigen yo. Bedni, bedni i şesliva. Bedni i şesliva. Mikrofonunuzu açtım, yapayım. Bedni i şesliva. Assalamu alaikum hamaga. Assalamu alaikum, ve aleyküm assalam. Maşip. Yozgi transfer o'yinlarida shu klublarga maslahatim qo'shni davlatlardan olgani yaxshi deyman. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston. Ha, o'zi sizni eshityaptilar ular Lokomotivga Tojikistonlik himoyachi kelyapti, Eronga o'ynagan. Shuni aytaman. Nabahorga Qirg'izistondan kelyapti. Tojikistondan ham o'yinchilar ko'payib qoldi, lekin O'zbekistonga ko'z tegmasin. Shu yaxshi-yaxshi talantlarni olib kelishyapti. Yeraymat da bizga Ispaniya, Serbiya kabi. Yo, nimaga agar pul ko'payib ketsa, yaxshi sifatli futbolchi olib kelsa bo'ladi. Ispaniyadan ham, Germaniyadan ham olib kelsa bo'ladi, problema emas, nimaga? Shu narsalar to'g'ri, gol qo'ymaylik qilarlikda ularni. Ha, asta-asta nasib. Yo'nalish to'g'ri. Yo, qo'yatda asta-asta nasib bo'lsa yo'nalishni to'g'rilaydi, shu mana Surxon mana boshlayapti, keyin mana Metallurg yaxshi ish olib boryapti. Qizilqum mana. Yo, bu yil ko'z tegmasin, kelgan men Sharkishda ham ketdi deb o'ylagandim. Yo, Sharkish travma olgan ekan. Sharkish hozir asta Paxtakorga qolib, mashg'ulotlarga kirishib yana boshlayapti. Nasib bo'lsa o'ylaymizki, Paxtakor bilmadim, inim to'g'risi Shatskixni murabbiy sifatida tan olish kerak, 90% odam bilmaydi uni qanaqa, nima ish qilgan, nima ishni do'ndirib qo'ygan. Shuning uchun bizlar uchun u yangilik bo'ladi-da, ko'ramiz. Qani to'g'ri, Shatskix hozir Yevropadan keldi, baribir ko'proq Yevropada o'ynagan, baribir Ukraina futboli Yevropaga yaqinroq Rossiyadan ko'ra. Ko'ramiz, yangi bizga nimadirlar olib kelishi mumkin, olib kirishi mumkin. Hammasini chempionat boshlangandan keyin nasib bo'lsa, xudo xolisga. Rahmat sizga savolingiz uchun. Qo'l ko'tarib qolgan mana Ilhomjon. Assalomu alaykum Ilhomjon aka. Yo, Ilhomjon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Savolim Jasur Yaxshiboyev to'g'risida. Xo'p. Mana bu Chempionat Asia saytida bir haliga intervyular olam degan kanalga kirdim-da bitta xodimasi. Ashu intervyular olamida aytayaptiki, Jasur Yaxshiboyev klub ko'p almashtiradi. Nabahordan ham nari borsa mavsum oxirigacha o'ynab ketadi, deyapti. Menimcha unaqa deb o'ylamayman, nimagaki Nabahor 1,5 yillik shartnoma tuzdi, deyapti. Yaxshiboyev bilan sizni fikringiz qanaqa shu borada? Yodgor nima deysiz shunga? Yaxshiboyevni 1,5 yillik shartnomasi sababi, misol uchun hozir 6 oy qoldi bu yil tugashiga. Shu sezonda Nabahorda tugatadi. Agar Liga chempionovga chiqadigan bo'lsa, keyingi Liga chempionovda o'ynaydi. Anaqa bilan Nabahor bilan keyin o'zini ko'rsatib, yana boshqa komandaga ketadi. Plani shu, meni bilishim bo'yicha. Lekin men ishonyapman, bu yil Nabahor yo chempion bo'ladi, yo ikkinchi o'rinda oladi-da. 3ta ham olmasa kerak menimcha Nabahor. Siz unaqa demay, Abdumuxtor aka man 2ta oshga tushamanmi deyman, Abdumuxtor aka erkalayveraman. Jasur Yaxshiboyevni javobini men beraman. Ayting. Sardor Rasulov bilan Jasur Yaxshiboyev bir xil gapni aytganman, kim eslaydi? Na, hamma eslaydi.
Ha, eslatsanglar, bu bola uzoqqa bormaydi, uzoqqa boramagan boramaydi. Yo'q. Sardar ancha ismatla bo'lgan, Sardar kerakcha o'yna bo'lganda, u hali Sardarni yarmiga ham borgan yo'q bu bola. Bir marta tarixda bo'ldi. Bu bolaning xarakteri shunaqa. Sardar Rashidov ham O'zbekistonga kelsa, oshib vaqt 3 oydan keyin yana ketaveradi. Bu ham shunaqa bo'ladi deysizmi? Bu bola. Yo'q, bu misol uchun shunaqa kontrakt bo'ladi-da. Sardor Rashidov kontrakt qo'yibdi, menga chetdan taklif bo'lsa ketaman deydi. Bo'ldi, bu xo'p deydi, bular ham rozi bo'ladi. 3 oyda o'ynaydi yo o'ynamaydi, qana qo'ynashi endi o'ziga bog'. Rustam Mashurmatovda ham xuddi shunaqa shartnoma bor ekan. Rustam Mashurmatovda ham shartnomasida xuddi shunaqa bandi bor ekan. Prosta Rustamning qolganligi insoniylik jihatdan qoldi, lek klub. Alega klub bor vaziyatda tashlab ketmasdi. 10 yilga tuzami, 1 yilga tuzami aytadi. Menga tahlil chiqsa, menga savchi chiqsa yerga tayaman deb yozib qo'yadi. Ha, shunaqa bandi bor ekan. Talog'imni berasiz deydi. 2 oyda, 2 oyda savchi chiqadi, dumirlik killati yerga tayib ketadi bular. 1 yilda, 1 yilda 10 ta o'yinga tushadi, qaytib ko'tini qisib kelib yana yana Paxtakorga, yana Lokomotivga, yana Navbahorga boshqaradi bular. Lekin mana shu nechta 13 ta o'yin qolgan ikkinchi davrada 13 ta o'yin qolgan bo'lsa Jasur Yaxshiboyev keldi o'sha 13 ta o'yinni kerakli natijani qilib bera olsa o'sha ham bitta klubga kerak bo'lsa yetarli bo'ladi lekin o'zbek futbolchilaridan bitta legioner emas juda ko'p hammasi joyida ko'tini qisib o'ynayapti Shomurodov 1 minut o'ynasa ham 2 minut o'ynasa ham mana ikkinchi mavsumda ham Roma bilan to'g'ri yo'q bular endi xarakteristikasi shularda masalan Oston O'ronov Sardor Rashidov. Ana bu qaray. U Sardor bilan Jasurda bitta xarakter. Bir xil xarakter. Xato qilyapsiz, xato gapiryapsiz. Siz misol bilasizmi, bilmaysizmi, lekin bir xil emas ikkosiniki. Yo, Sardor unaqa emas, ha, Sardor unaqa emas lekin. Sardor men bilaman-da, yaqinda shaxsan tanishligimni bilaman Sardor nima unaqa. Misol uchun Jasurni ham taniyman, lekin unaqa emas. Umuma boshqa. Haqiqatda siz aytganda Jasur Yaxshiboyev xarakteri bor haqiqatan. O'zi ham tan oladi misol uchun xarakteri borligini. Lekin Sardor unaqa xarakter o'yinchi emasdi. O'zingizda aytdingiz Oston O'runov, ha? Ijaraga beriladimi? Zaxiraga o'tkazib qo'yami? Ko'tini qisib oyligini olib tirichiligini qilyapti. Shomurodov ham shu. Ha, bular unaqa emas. Hali Ushoqga, hali Ushoqqa qo'nib beradi. Mana Jaloliddin Masharipga qaytayligi, Jaloliddin Masharipni olib turib, ijaraga berishardi, to'g'rimi? Bitta ikkita o'yinda o'ynatdi, tipa murabbiy bilan o'xshashmadi, ketdi ijaraga. Yo, unaqa bo'lmadi. Lekin Paxtakor, xabarga o'xshaydi. Yo, o'yin boshida Jaloliddinga ko'p o'yin anaqa bermadi. Yo, nima boshida topolganda qana holat bilasizmi? U Al-Nasrda FIFA'da taqiqi bor edi. Transferlarni anaqa registratsiya qilishga. Uji kech qoldi, qanday registratsiya qilguncha keyin o'ynab turish uchun sabab talabligi idoraga berib yubordi uni. U siz noto'g'ri gapiryapsiz. U murabbiy ishonmayaptimikin deb o'ylabman. Men unisini bilmadim. Kelgandan keyin ozroq transfer taqiqi bo'lgan, to'g'ri. Xo'p. Ilhomjon yana savollar bormi? Marhamat. Yo'q, yo'q, hozircha yo'q. Endi Islom Kenjaboyev beshdi hozir. Ko'pchilik aytishyapti, ketdi deyishyapti, lekin ijaraga berganda Islom Kenjaboyev turish tomonini ham qo'shib qo'yishga ijara baribir pul mablag' keltiradi-yu. Yo, qizil qumga ketdi u. U ijara degani ijaraga bergan. Yo, Ilhom, qarang, Ilhomjon. Ijara degani qizil qum prosta islomni oyligini nechidir protsentini to'lab berish mumkin yoki hammasini to'lay. Qanaqa договор bo'lgan uni hech kim bilmaydi. Atak Navbahorga hech qanaqa anosi yo'q. Prosta Islom Kenjaboyev o'yin amaliyotiga ega bo'ladi. Shu formasini tiklab turadi. Atak Navbahorga bir tillik foydasi yo'q. Navbahor misol uchun pul ishlamasa kerakmi? Ko'p ehtimol bilan. Shu taraflarni yutib qolishi mumkin, atak. Balkim endi ijara degani pul ishlaydi degani emas-da. U daha eslerinizde bu ise Antoine Griezmann'ı Barça
Atletico'ga bergan vaqtda oylikni o'zimiz to'laymiz, faqat shu sizlarga o'ynab tursa bo'ldi degan-ku, o'tgan yildami, undan oldin keldimi? Rossiyada Islom. Yo, misol uchun ba'zi arendalar bor, arenda uchun pul to'laydi, ham oylikini ham anaqasi pul to'laydi-da, to'g'ri. Yo, endi Islom Kenjaboyev vaqtida endi bunaqa narsa bo'lishi mumkin emas, chunki birinchidan futbolchi itak o'ynamayapti. İkincidən, Abaxor bu oyuncuya joy topa bilməyibdimi? Şü üçün formasını yoxotub qoymaslığı üçün Kenja qızıl qumğa beribdi arendaga. Çünki görüb turibdiki, bu yosh hali. Oynash kerak. Shunaqa o'ylashimcha yana zaxiraga olib qo'yibdi-da, maqsadi keyinchalik qaytarib olish. Yaxshi boyib, nobodonda ketib qolsa, mavzum yakunida yana qaytarib olish Islom Kenjaboy. Shunaqa, shunaqa, mana shu. Ko'p ehtimol bilan Nurullo To'xtasinov qolsa kerak. Xo'p. Legionerlardan dedingna Merlan Murzayev kelyapti. Ha, o'sha Merlan Murzayev. 32 yoshli hujumchi. Ha, hujumchi O'zbekistonga gol urgandi Namangan. Ha, Navruz Cup'da o'ynagan. Ha, ha. Ha, Navruz Cup'da. Futbolni tushunmaysizlar, iltimos gapirmanglar. Bo'ldi, futbol tushunmagan biz basketbolga o'tamiz. Davay o'rtoqlar. Basketboldan savol beringlar. Xo'p, rahmat Ilhomjon, Mahmud Jonov qo'l ko'taryaptilar. Assalomu alaykum Mahmud Jonov. Mahmud Jonov yo chiqib ketdimi? Shaboz, nimadir demoqchi edingizmi mikrofon ochsiz? Aytilayapti. Ha, o'zingni ko'rdim. Nima haqida gap ketyapti? Nima Sharipov gaplashyapti o'zingiz? Hozir aytamiz, bir sekund. Mahmud Jonov savol bermoqchi edim. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, assalomu alaykum. Gapiring. Nurlo To'xtasinovchi, Nurlo To'xtasinov. Bu ham o'ynamayapti-ku. Ha, o'sha haqida. 600 minut o'ynadi. Ha, aytdik-ku, hozircha Nurlo To'xtasinov haqida xabar yo'q. Ko'p ehtimol bilan qolsa kerak. Hozircha hech qanaqa gap yo'q. Undan ko'ra lekin Islom Kenjaboyev yaxshiroq o'yin berardi demoqchiman. Nurullo bilan menimcha Nurullo ham chapa yo'q-ku, u bilan Jasur Yaxshiboyev bir-biriga konkurent bo'ladi-da. Elguja bilan bu 77-chi raqam kim edi u? Yosh bola, u ham zo'r o'ynayapti-ku hozir. Asosiyda ko'p tushyapti. Asadbek emasmi? Ha, Asadbek. O'sha ikkalasi chapda, bular o'nda bo'lsa kerak. Ya Nurullo to'xtasin bilan Islom Kenjaboyev ikki xil katsitalari bor, bir-biriga umuman tushmaydi. Ha, bu Nurullo To'xtasinov yaxshiroq foydaliroq deb hisoblayman Kenjaboyev. Yo, Islom Kenjaboyev Nasafga qaytsa zo'r bo'lardi. Nasafga qaytsa, ya balki yana ikkinchidan to'chirib ketishi mumkin. Uni unaqa futbol Nasaf futbolchisini mana Bahrom Nazarov edimi, kim edi? Mana shu ham qaytib qanaqa ochilib ketdi Nasafga. Yoshga. Abdurahimov. Ha, o'sha Abdunazarmi, Abdurahimov. Shu ham Bahrom Abdurahimov bilan men ko'rishganman, gaplashganman Jafar aka. Agentkada o'ynayapti deb aytdi. Bizani ofisi oldida bularni anaqasi bor, kvartirasi bor. Xullas, agentkani o'yinchilarini ana bitta braziliyalik o'yinchisi ham o'sha yerda turgan, neger bor edi-yu. 94-chi nomerda o'ynardi. Islom emas, to'g'risi. Kelas shu Toshkentda turardi, men ko'rib gaplashganman shu Bahrom aka deganman, nimaga ketdingiz nasibda? Qani ketganingizdan keyin paxta ko'rdim, o'yiningiz ochilmadi, agentkada o'yiningiz ochilmadi, nima bo'lyapti desib, nagli so'raganman. Yo'q bo'lib qoldingiz vashi, desam, zo'r o'yinchingiz bor-u, sizdan zborniyda rezultat beradigan o'yinchi deb kutardi hamma, desam. Trenerlar taktikasiga, anaqasiga menga cho'tib to'g'ri kelmayapti, deb o'shada nagli aytgan shunga. Trenerga tushunmayapman deb aytgan. Jaloliddin Masharipov intervyusida aytgandi-ku, Nasafni любой o'yinchisi Nasafda o'ynab keta oladi, Ruziqul Berdiyevni qo'l ostida. Lekin zborniga kelsa yoki boshqa klubga o'tsa qiynaladi. Hammasi ham emas. Mana misol uchun Odil Hamrobekov Paxtakorga keldi. Asosiy tarkib o'yinchisi Al Hilolga ham borib o'ynab keldi. U yerda ham zo'r o'yin ko'rsatdi. To'g'ri, balkim o'zi xohlamagandir qolishdi yoki Paxtakor xohlamagandir sotishdi. Qaytib keldi. Yoki Azizjon G'aniyev ham to'g'ri travmalar bo'lib qiynalib qoldi. Atak travma bo'lgan bo'lmagan vaqti o'zini zo'r ko'rsatardi. Lekin qandaydir 10 tadan 7 ta, 8 ta yaxshi kuta, 2 ta, 3 tasi nimagadir shu dalsha o'ynab keta olmaydi-da, bilmadim bunga nima sabab. Akmal Mirzo aka, assalomu alaykum.
Asıl hemen mikrofonu açırsın. Stüdyoda Akmal Mirza da ister Şahboz. Ha bana. Mikrofonlar, stüdyo mikrofonlar karşısında Akmal Mirza okey. Ne diyorsunuz? Stüdyo mikrofonları karşısında Akmal Mirza diyor. Stüdyo mikrofonları karşısında Akmal Mirza okey. Ha yok, ben bunu yapamam sizler. Bugün gapirmeyiz. Sizler değiştirdim, gapirmeyiz. Yok, siz geyim. Şimdi gapirken de gapirmeyiz. Siz de hem savunla bile kıynayınız. Aka, savunla bile kıynayınız. Mazuniyem işitmeden, mazuniyem... Hem mazuniyem, her dönem gidiyor şu transferler hakkıda, bu lövken Angeliler hakkıda. Bana şu ekspertlerimizde savunla karaydı. Hemen işitken bu sekere, Cesur Yaşıboğuf'ta Nabokhor'a kayıt bir gendi. Ha, işittim. Ne mi geldi? Pamik böyle yaptı. Kanaka pamik. Hama da şunu değil mi? Ha, ben hoşnik. Javara kem navushniklardan juda qolib turadi. Savolimni beraman, navushnik uchiraman gapirasizlar, qarochi. Jasur Yaxshiboyev Navoxorga qanchalik yordam bera oladi? Bitta-bitta urushmasdan, tepishmasdan javob beringlar, marhamat. Gapiraveringmi? Gapiring, gapiring, gapiring. Jasur Yaxshiboyev Navoxor jamoasiga qaytib kelgani balki foyda bo'lib ketishi mumkin, chunki Jasur Yaxshiboyev Babayanni qo'l ostida umuman o'ynamagan-da, umuman o'ynamagan. Balki Babayan buni yana ham ochib yuborish mumkin kadrlarini. Shuni hisobi bo'lishi mumkin, men shuni kutyapman endi. Shahboz yuqori qon. Akmal Mirzo'ga gapiring. Shota Shahboz yuqori qoldi. Ha. Ya Yaxshiboyev, xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadi, Navbahor. Yaxshiboyev yaxshi bo'lib ketadi. Ajoyib sizlar. Zo'r sitata bo'ldi deydi-ku. Endi nima deysiz? Yevropada o'zini jamoasini topa olmadi-da u Bugudan boshqa. O'sha energetik Buguda yaxshi o'ynadi, shundan keyin jamoasini topa olmadi bo'ldi. Bor unga yaxshi jamoalar bor edi, faqat jamoasini topa olmadi-da. Tushmadi-da. Qarang, bitta savolda. Mana shunaqa xarakterni jamoa tanlaydigan, qiyinchiliklarga rozi bo'lmaydigan futbolchilar uzoqqa bora oladimi yo'qmi? Yo'q, bu bola men mana shunaqa kapriziroq bola edi, bola deb o'ylovdim bu bola. Aha. Keyin yaqinda bir ikkita bolalar bilan gaplashdim. Buni yaxshi taniydigan bolalar ekan. Yo'q, siz adashyapsiz dedi. Bu sizlarga shunday ko'rinib qoladi. Mana Shahboz Umarovni hech o'ylamadingizmi shunaqa bola deb? Shahboz Umarov nima bo'ldi? Yo, men misol uchun Shahboz Umarovni dangasavligini bilaman. U o'ziga ham ayb bor. U narsani bilaman, narsani. Biz Yaxshiboyev haqida mana shu Shahboz Umarov qilgan qilig'i bormi, mana treneri bilan bo'lgan voqea. Hamida desinglar. Biz Yaxshiboyev haqida shunday deb o'ylardik-da, ko'pincha mana shunaqa hurmat chaqaloqlari bor. Salgina erkaroq bola, sizda deb, to'g'rimi? Bu eshim bo'yicha bu bola vaqti aqlli bola, odobli bola ekan. Nimaga bu bolada umuman boshqa jamoalarda o'yini chiqmayapti yo qo'shib ketmayapti? Tushunmadim. To'g'ri tushunmadim. Men Navbahorda balki buni ko'rilganda bunday nima deydi, to'g'ri yo'l topadigan trener kerakmi? Balki Navbahorda yaxshi bo'lib ketar deyapman-da shuni. Yo, qarang, Paxtakorga boshlab o'zidan chiqqan bolalarda bular o'zida Babayanda akademiyasidan kelib, Babayanda akademiyasi emas-ku endi. Babayan ishlagan paytda akademiyadan chiqqan bola-yu. Ularni yaxshi biladi-da Babayan har holda boshqa trenerlarga nisbatan. Qarang, Paxtakorda boshladi karyerasini, to'g'rimi? Qan nimaga ketganini hamma Shu Babayan olib keltirgan. Babayan 2006-yilda buni olib keltirgan. Lekin o'zi o'ynatishga ulgurmagan, chunki o'zi yani nomi qora bo'lib ketyorgan shu paytda. Ulgurmagan. Ulgurmagan bu bolani maydonda zadacha berib o'ynatishga o'zi ulgurmagan. U Arveladzeni davrida ketib qoldi, to'g'rimi? Ha, buni o'rniga Arveladze qolgan, keyin Arveladze Yaxshiboyevni karuchi mehnat qilib kelmadi bu bolaga nisbatan, o'sha paytdan talanti bilinib turardi. Bir-biriga xarakter chiqishmagan.
Gürcünlerde özü tabiatı var mı? Bu aslında sanki gördüğü halk. Bu Yaxshiboyev barbar Toshkent, Toshkent vilayatının balları şimdi bilmiyorum asılar ne madde boyunca ben başka joylarga nisbatan mesela Toshkentlik, aynısı Toshkentlikler az yine mesela Gürcün, Azerbaycan milletiki karakterleri yakındı. Toshkentlikler, sal gördüğü rağ ki. Bir Toshkent vilayatı yapmış. Bazı yakın rağ, Toshkentli yakın rağ yaşayan joylaşken rayonlar, misal uşak, Kıbrı, Çınaz, halkı maşı, tabiatı okşap gitmen. Yani karakterleri cüde birbirine mazdı. Şuan çünem, Yaxshiboyevda bu Arveladze'nin karakteri Yaxshiboyevga doğru kemadi. Yani birbirine maz düşmedi. İkalası yamsal, balandı marağ deydigen bulsak. Bittasi bosh ikkisi kelmadi karoqchi. Bittasi bosh ikkisi kelmadi. Bu Toshkentliklarda bor shunaqa narsa. Bular Toshkentning o'zida, Toshkentning o'zini trenerlari yoki boshqa bir viloyat trenerlari biladi-da Toshkentlik, Toshkent viloyatining bolalarini xarakterini biroz biladi, shunga qarab yondashadi. A bu Arveladzega ras qo'l bermagani yoqmadi, bo'ldi. U zaxiraga qo'yib qo'ydi, o'zidan o'zi ketdi jamoadan. O yosh degani, unisi yosh demadi, unisi katta demadi. Ajrashib ketdi ikkalasi qarachi qo'pol qo'ydi. Ha. Bordi, mana Toshkentliklarda asosan men ko'p shu narsani sezaman. Bo'ldi, mayli. Gordirov, Nabaxor, Jasur Yaxshiboyev temasini tugataylik. Boshqa klublar ham yomon boshlanyapti-da, suv kimdir suv yozmoqchi yozyapti. Oxiri mana suv kim boraman, keyin yomon bo'lib ketadi. Boshqa, xo'p, mana Paxtakorda bo'layotgan o'zgarishlar haqida nima deysiz? Shaboz, Paxtakor chempion bo'la oladimi yo'qmi? Yo'q, qanaqa chempion? Yo'q. Paxtakordan chempionlikni kutmaymiz, to'g'rimi bu yil? Uchlikka kirishni ham kutmayman, variantli. Lekin qarang, men buni tarkibni qarasam, agar o'sha aytayotgan o'yinchilar kelsa, hozircha keyin Doston hamdan bor, Diyor Xolmatov, Fayzullayev bor, Sharkich qolibdi, Cheran bor. Yana kim bu? Abror Ismoilov qaytdi. Agar yana bir ikkita transferlar qilsa, menimcha Paxtakor uchlikka kirsa bo'ladi, lekin harakat qilsa bo'ladi. Endi hali biz Shatskixni qanaqa murabbiyligini bilmaymiz-da. Shuning uchun Nasafchi nima bunaqa odam ey? Xo'p, Safarboy qo'l ko'taryaptilar, uzr. Safarboy, assalomu alaykum. Safarboy aka, mana mikrofoningizni ochdim, gapiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Safar aka. Xo'p. Biroz Rossiyaga kimni borish mumkin? Top 5 futbolchimiz zaytay Super Ligamizda. Aytsam, hamma bilib qo'yadi keyin. Borishga haqli bo'lgan eng kuchli top 5. Birinchi o'rinda Rustam Ashurmatov haqiqatdan ham kelishi mumkin-da. Endi Rubinga deyapti. Rubin FNLda o'ynaydi, Rubin emas, kelsa RPLga kelsin. Shu Rostovga o'xshagan, Krasnodarga o'xshagan jamoasiga agar kelsa bo'ladi. Ikkinchi o'ringa darvozabonlarimizdan ham misol uchun mana O'tkirbek Yusupov bor, keyin Abduvohid Ne'matov bor, u ham kelsa bo'ladi, mana shu ikkalasidan bittasi. Keyin ikkita qanot himoyachi mana shu anavini kim? Nasafniki, Dilshod Saidov, Sherzod Nasrullayev, Akmal Mazgavoy, Oybek Bozorov, Husayn Norchayev hali tortmaydi. Husayn Norchayev hali yana bir yil, bir yarim yil o'ynashi kerak. Keyin Paxtakordan Diyor Xolmatov bor, Fayzullayev bor. Kim bor yana? Bunyodkorda bor bir ikkita yaxshi futbolchilar. Keyin Jamshid Iskandarov agar shu sezon yaxshi o'zini ko'rsatsa, bir yil, bir yarim yil o'ynab ketsa bo'ladi bemalol Rossiyaga ham. Chunki Iskandarov menimcha shu yaqin oraga Rossiya agar butirish bo'lsa, Rossiyada o'zbekistonlik futbolchilar, tojikistonlik, qirg'izistonlik futbolchilar juda ko'payadi. Belarusiyadan keladi, sababiki
ko'p legionerlar ketyapti, o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Shaboz, nima demoqchi edingizmi? Qo'shimcha qilmoqchi edingizmi? Nima bo'yicha? Mana shu savol. Rossiya bo'yichami? Rossiyada qaysi futbolchilarini? Endi Rossiyaga shu FIFA va UEFA tomonidan qo'yilayotgan taqiqlar va bir o'zini so'zini aytibdi. Sekin-sekin mutaxassislik aytibdi. Faqat futbolchilar mutaxassislik aytibdi. Komandadagi sport direktor, menejer nima bo'lsa ham aytibdi. Endi shuning uchun ham o'zbekistonlik futbolchilarga juda sekin yoki sharoitga qarab bizga tarafga qarashyaptilar. Darvozacha yomon katta ochildi, lekin ochilyapti, tramplin bo'yapti. Juda yaxshi-yaxshi kandidatlar bor. Shularni olib ketib qolishi mumkin, ya'ni o'zimizdan chempionatni kuchayib, qizuv bo'yotgan paytida bular bizani chempionatni oqsoqlashtirib ketishi mumkin. Yo'q, bunday olib qarasa, qarang-da Shaboz. Rotatsiya bo'lgani yaxshida. Yoshlarga yo'l ochilish kerak-ku. U akademiyalarda futbolchilar, masalan, 19-20 yoshgacha chirib yotgandan ko'ra 17-18 yoshli bolalarni sal talanti bormi, olib uni zapaska olib, yetmasa har o'yinda 15 minut, 10 minut o'yin berib, rotatsiya qilgan. Mayli, men ketishiga qarshi emasman. Endi bu yerda bizga ham ta'sir bo'ladigan joyini aytganman-da. To'g'ri. Endi chiqaveradi. Akademiyalar ishlab turibdi mana. Hozircha nechta 4dan 5 ta akademiyamiz bormi? 4ta 5 ta akademiyamizda har yiliga 100 tadan chiqsa ham 500 ta, 400 ta yaxshi futbolchilar chiqadi. Akademiyalar bor, futbol maktablari bor. Odil juniordan menimcha hozir eng zo'r talantlar Odil juniorda bo'lsa kerak. Sababiki ko'ryapsiz qanaqa ishlayapti. Junior hozir Paxtakorga juddan beryapti sekin. Akademiyasiga. Shu. Shunaqa nasib bo'lsa, xudo xolasa. Ha, Paxtakor deb haqida gaplashyotdi. Siz chiqib ketib qoldingiz. Keyin Amangit bo'lib qoldi. Ha. Shatski kelganiga hozir muxlislar ikkita anonga bo'lindi. Kimdir norozi bo'ldi Shatski murabbiy bo'lgan. Kimdirlar xursand bo'ldi. Nima deysiz? Men misol uchun xursand bo'lishi ham edi. Itoqni bitishni ham bilmayman, ko'rish kerak ishini. Lekin hali murabbiylik faoliyatida bilimlarli kesilarni hech nima ko'rsatmagan. Erta bo'ldi, akademiyadan boshlash kerak-da menimcha. Anu ham yaxshi edi, yani ko'pchilik yoshlar bilardi, Jasur bir bolayev bor-ku. Abduraimov. Abduraimov Yaxshiboyevlarni shu U19 da shu ochganda shu odamda. Jasur Yaxshiboyevda shu o'p qolgan-ku, shu yordam bergan, o'zini kistasidan qo'yib qo'ygan. Shular endi ko'p 97-yil tug'ilgan bolalarni akademiyada yetishtirgan-da o'zi bu odam. Ha, to'g'ri. Ashe odam bo'lsa yaxshiroq bo'lar edi. Bu balki mana trenerlik shtabda qopdi-yu endi. Qanchalik buni takliflari Jasur Yaxshiboyev menimcha Jasur bilmadim. Jasur Abduraimov menimcha ketgan-ku. Metallurgga ketdi murabbiy bo'lib esingizda bo'lsa. Ana Rendski shtabda anaqada o'tiribdi. O'tiribdimi? Ha. Ha, yordamchilarda o'tiribdi. Ha, ana Kamoliddin Tojiyev bor. Shu bo'ladi degan gap chiqdi-yu, lekin bo'lmadi bu. Kamoliddin Tojiyev ham bor-a bu yerda. Tahlilchi. Ko'ramiz, nasib bo'lsa. Lekin u anaqada Jasur Abdurayim anaqani tayyorlaydi. Dubl tayyorlaydi u odam. Dubl trener. Lokomotiv ham kuchayapti. Lokomotiv haqida ham aytsa bo'ladi. Lokomotivga Nagayev qaytdi. Keyin Tojikistonlik bitta yaxshi legioner kelyapti deb Jasur Jaloldinov. Mana Chexrani ketyapti. Alisher Jalilov ukasi kelyapti. Ha, u ham yaxshi futbolchi. O'tgan yili Istiqlol bilan yaxshi o'yin ko'rsatdi. Zo'r hujumchi. Yaxshi emas, himoyachi adashmasam, himoyachi. Hujumchi, markaziy hujumchi. Hujumchimi? Markaziy hujumchi, yaxshi hujumchi, tez yuguradi, zo'r o'yinlar. Lokomotivni o'ylaysiz. AGMK bilan o'yinda o'sha AGMKni qoldirib ketgan shu bolalar gol urgan shu bola. Nima deysiz, Lokomotiv qayta oladimi oldingi o'rniga? Endi Nobahor Nasaf AGMKdan boshqa hech kim ko'rmayapman uchlikda. Qarang, lekin baqa yozib qo'yibdik, tajribali himoyachi Manchester Safarov yozib qo'yibdi.
Tojikiston milliy terma jamoasi a'zosi. Manuchi Xor Jalilov yo'q, xato yozgan. Yo'q, Jalilov emas. Safarov yozibdi. Manchester Safarov. Chempionat Asiyada o'qiyapti buni. Jalilov ham keladi dedi-yu, o'sha ham keladi. Balkim, balkim, balkim. U qayerdan kelyapti? Qaysi chempionatdan? Persepolisdan kelishi kutyapti buni. Yo, shu Persepolisdan kelishi mana shu. İkita oyun çıkmadı da Persepolis'ta. İkita oyun çıkmadı. Bittazmanşı kıvamdı. Ahmetcan. Ahmetcan kol kodardılar. Ahmetcan, assalamu aleyküm. Yapırmadı. Nabahor bu masa internet. Yapırmadı. İnternet kan bu maydı. Maladez Nabahor. Assalamu aleyküm. Yapırın. Aleykümselam. Yaxşı, rahmat. İslam Bey ham kirdilar. Namangan muxlisi. Hafta gapetdi, bir nima gap. İşte transferlar haqida-da. İslam Bey aka, assalomu aleykum. Yaxshimisiz? Assalomu aleykum. Mazani yaxshimi? Charchamayapsizmi, aka? Rahmat, xudoga shukr bo'ladi. Tinchligingiz sog'mi? Yaxshi, rahmat. Bugün nima yangiliklar? Nima to'plan qilyapsizlar? Bugun ish qilib Navoxor muxlislardan qo'rqib o'tiribman, so'kib tashlamasa bo'lmas. Nimaga so'kadi? Men ham Navoxor muxlis deman, xudo xolis, so'kmaydi aka. Nomiddin qaysi? Navoraga. O. Biz sizni hurmat qilamiz-ku, yaxshi insonsiz. Yo, gap yo'q, rosta bittasi telefon qilib shu inni og'zidan adi chiqib badi. To'g'ri tushuntiraman senga, yo'qmasan, quloq, men sen gapingga bilmadim-da. Men sen gapingga deydi, quloq solmayman deydi. Va aka eshitmansam yo'q deb dinnaydan qo'y dedim-da, chorniga tiqib qo'ydim oxiri. Yo, men o'tgan safar ham eshitdi deysiz chaqimda. O'tgan safar ham gaplashuvdik-ku bu narsa. Har safar adashmasan gaplashamiz. Babayan murabbiy emas deb yozgandim. Men misol uchun Nabahorni haqorat qilganim yo'q. Muxlislarni haqorat qilgan. Mana siz bilan adashmasam 6 oydan beri gaplashamiz, ha? Har chatga adashmasam kirasiz. Pastda har chatga kirasiz. Men Nabahor misol uchun boshqa nima deydi? Yomon klub, boshqa klub unaqa deb gapirganman, to'g'rimi? Dazi kerak bo'lsa, boshida men hayronam qolganman. Nabahor maladez gapi, gazini bossin deganman. Prosta birinchi davra tugagandan keyin men qolgan misol uchun muxlislarni yoki futbol mutaxassislarini bilmadimki, men xohlagan rezultatni Nabahor ko'rsatmadi, tushunyapsizmi? Men o'ylagandimki, Nabahor birinchi o'rinda, kamida ikkinchi o'rindagi, uchinchi o'rindagi jamoalardan 5-6 ochko razlitsa bilan bo'lib qoladi deb o'ylavdim. A shuncha o'yinchi bilan demoqchisiz. Ha, shunaqa pachkala futbolchi olgandan keyin. O'zlaringiz ham uni kutgan deylar, to'g'rimi? O'zlaringiz ham uni kutgansizlar. Tan olinglar, uni kutgansizlar o'zlaringiz ham. To'g'ri, hozir hamma yozyapti, birinchi davran birinchi o'rinda tugatdi, ikkinchi davran ham bemalol o'tdi. Xudo biladi, ikkinchi davrada hozir Paxtakor boshqacha qaytyapti, Lokomotiv boshqacha tayyorgarlik ko'ryapti, AGMK ham boshqacha. Har bitta klubimiz umuman boshqacha tayyorgarlik ko'ryapti ikkinchi davrada. Kim biladi nima bo'ladi? Shuning uchun aytayapman-ku, men Babayanni menejerligiga, marka reklamni bo'yicha klubda o'sha konkretni hamma narsasini joyiga qo'yishiga tan beraman, u narsaga gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Prosta Babayan trener emas-da, uni o'zi tan olgisi kelmayapti prosta. Qaysar odam shunaqa. Mana Hamid Aktamjonov Qizilqumdan. Jafar aka, biroz yaxshi emas, ha bu. Shig'illab qolyapti gapingiz, gapirayotgan paytingiz. Balki mana shu mikrofonimdandir-da. Bir eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Nega gapirayapsiz? O'sha Hamid Aktamjonov ham o'zi aytdi-ku, men dedi, unaqa professional murabbiy emasman dedi. Men o'zi dedi, menejerlikdan shunaqadan boshlaganman, shuning uchun ham ketishga majbur bo'ldim dedi. O'zi tan olgan odamni, qanaqa unaqa qilganini. Shuning uchun ham shu daje o'zi o'sha hokimlar bilan gaplashgan, yaxshi murabbiy olib kelish haqida o'zi ham taklif bildirganda.
shunaqa bo'lish kerak-da, odam ko'ryapti, u odam ham ko'rdi, nechchana undan beri 2-3 yildan beri jamoa hech narsa qila olmadi. Tan berish kerak hozirroq. Yo, men trenerman deb Yevropaga o'qib kelganman. Ha, mayli ko'ramiz. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, chempion bo'lsa, aytayapman-ku. Paxtakordan boshqasi chempion bo'lsa, xursand bo'lsam. Inomiddin Qayish-Qayishboy, assalomu alaykum, gapiring aka. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Barchangizga yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Ha, yana bitta Navbahor muxlisim bor. Assalomu alaykum, mazangiz yaxshimi? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Ha, rahmat, va Allohga shukr. Bismillah, mana. Gapiring aka, eshitamiz sizni. Transferlar shu yangi yillar juda nima bo'lyapti? Bomba hamma transferlar. Ya shu bomba transferlar bomba 10 yildan ham bomba bo'lsa ish qilib, nasib bo'lsa. Bo'lsa bo'lar aka, gapingizga qo'shilaman shu Baboyanni sal muxlisida o'zgina nima qilamiz kelinglar. Trebit qilamiz kelinglar. Yo, Baboyan klubda qolsin, Baboyanni ketqizish kerak emas, Baboyan ishda zo'r. Yo, ketqizish emas, shu o'yin nimasiga. Ha, ha, ha. Prosta lekin men bitta fikrim bor sizlarga. Shu yaxshi bo'yicha angani ikki tomonda bo'ladi-ku. Birinchi tomonda endi to'g'ri bizga Navbahorga, Mazhab Muhammadovga nima cho'pdilagan bizga ham yaxshi-yu. Ikkinchi tomonda shu karyerasiga bo'lsa 3-4 yil shu chetda yurish kerak deb o'ylayman. Mana shu narsani men yozdim-da. Prosta Navbahor muxlislar noto'g'ri tushunib. Yo, ko'rdim kommentariya nuqtani o'qidim. Endi aka. Aka muxlis bo'ldi. Ya yana o'zbekchani ham tushunmayotgan odamlar bor ekanda deyman-da. Ko'rdim o'zim. Hamma kommentariyalarni o'qib chiqdim. Hozir tasavvur qiling, u futbolchining o'yini ochilmasa, u chetga keta oladimi keyin? Xudo ko'rsatmasin. To'g'risini aytsam, buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz, Baboyanni shu transferlarda juda yaxshi nima bo'ladi. Agar Nobodo endi qiyin masala to'g'ri mana nasof ham mana Paxtakor ham kuchaytirib mana AGMK'ga mazga shaxsan o'tgan safar ham aytganman. Juda qo'rqishga AGMK'dan ham tushish kerak deganman. Chempion bo'lsa o'sha yaxshi bo'lsa balkim o'sha katta transfer qilish mumkin. Baboyan bu sohada juda professionalku. Lekin xato yaxshi bo'lib o'zini Koreyasi uchun juda bu hali borida erta edi lekin to'g'risi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar Belarusiya chempionatida o'zini ko'rsatgan bolalar Rossiya chempionatiga ham o'ta olmayapti-da. Ha, to'g'ri aka. Akmalaga salom. Shu, mashu, lekin o'zimizni chempionatda o'zimiz ko'rsatgan bolalar kelyapti-da Rossiyaga kam-kam bo'lsa ham. To'g'ri. Bu degan zo'r qoldir, biz ochib ketadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan chiqib ketish ehtimoli katta-da O'zbekiston chempionatidan. Kattaroq chempionatga, kuchliroq chempionatga. Ovoz shunday aytdim, masalan, juda yaxshi nima ish bo'lib qoldi, hukumat aka, siz juda yaxshi bilasiz. Shu transfer bo'yicha aynasi. Buni o'zi yaxshi bo'yapti, o'zi ham tushunib yetdi-da, konsekansiya bu Belarusiya, Moldaviyadan o'tish qiyin, bu kuchliroq chempionat. Balkim shuning uchun yaxshi bo'lib keldimi deyman-da, shu Baboyanni qo'llasizga. Kimni shaxsan? Shu boshqa klublarga taklifni bo'lgan bo'lishi mumkin, biz bilmaymiz keyinni buni. Bu prekrasno bilib turibdi hozir Navbahorda kuchli to'rtalikka, uchtalikka ili chempion bo'ladigan bo'lsa, Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqib o'ynaydi. Osiyo Chempionlar Ligasida o'zini ko'rsatadigan bo'lsa, chetga ketish ehtimoli oshib ketadi. Bu bo'ladi. Bu narsa Bakarat kimni to'g'raysiz siz aka? Shuning uchun shu yo menda nima qilgan bo'lsa kerak, lekin menga shu o'zini agentlari bilan gaplashib, shu qarorga kelgan bo'lsa kerak, lekin juda erta qaytdi. Balkim shu ochilib chiqishi mumkin. Omad chiqsa, atakachilaringizga Chempionlar Ligasi o'ynasan, ikkinchi bo'lsa juda katta transfer bo'ladi. Bunga qo'shilaman. Bacha, yaxshi bo'lib masalan, sizda bitta masalan, mana shunday nima deb o'ylaysizlar? Baboyan sentralni o'yinchi o'ynadimi yoki o'zini eski krayga qo'yadi? Krayga qo'yadi. Krayga nomi qo'yib yetishni kutgandi. Krayga qo'yadi. O'ng krayga qo'yadi-da, o'ng krayga. Ha, mana xuddi shuni nima deb. Agar Jabar aka, agar eslaysizmi, bir hafta oldin aytdim Oston Urunov bilan shu Yaxshiboyev keladi desam yo'q bo'lish mumkin emas dedingizmi? Aytasizmi? Ha, men endi ishonmagandim-da to'g'risi. Ya, menimcha Karaga qo'ymaydi uni. Baboyan chunki ko'rdi-yu.
Belarus'ta Kırgızistanlık bala var ki Nikolay Mirzoyev degan. U bola Ukrayna napada yashidi. Agar o'sha bola ertaga ko'rikdan o'tgan bo'lsa, bordan yaxshi o'tib Nabuxor uni u bilan kontrakt tuzatgan bo'lsa, Yaxshiboyev katta ehtimol kreylarda o'ynaydi. Agar o'sha bolani Nabuxor olmaydigan bo'lsa, agar o'zini ko'rsata olmasa ertaga zbor. Ikkita o'yin o'ynar ekan Tavariski. O'zini ko'rsata olmasa, katta ehtimol bilan Yaxshiboyev markazda o'ynashi mumkin, ya'ni sentralni hujumchi. Anu misol uchun anu Belarusdagi treneri, Sherifdagi trenerlari uni sentrdagi anaqaroqni ochdi-da, qaraladi. Sentralning nafada ishi bo'lib yomon o'ynamadi. Lekin Buguda Yaxshiboyev markazda yaxshi ko'rindi-da, ya'ni markaziy hujumchi bo'lib yaxshi ko'rindi. Markaziy hujumchi bo'ldi-da, Shaxtyorda ham markaziy hujumchi bo'ldi. Bizda nimagadir shunaqa narsa bor ekanda, qaranglar, Shomurodov ham Bunyodkorda karyerasini necha yil o'ynagan bo'lsa, karyerasi davomida Bunyodkorda qanotda o'ynab yurganda. O'rnik rayonchisi bo'lgan-ku. Sergey ham rayonchisi bo'lgan bo'lsa. Shomurodov o'zgardi, ochilib ketdi. Yaxshiboyevni ham shu markazda ko'rib hayron qoldim. Vashi boshqacha o'yinchi ekan u markazda. Sergey ham o'zi rayonchisi bo'lgan boshida. Bamiya shuncha o'ynagan bo'lishi ham mumkin, mana Maros juda yaxshi nima qilmadi-ku. Balkim sentralni qo'yish mumkin. Maros o'zining maqta olib kelishdi, unaqa emas, uncha emas ekan. Maros yaxshi futbolchi. Maros bilan ikkalasini farq qilmadi. Ikkita hujumchi bilan o'ynaganda ikkalasini tashladi. Bitta hujumchi bilan bitta hujumchi bilan bo'lsa, Yaxshiboyev qanotni ham tortaveradi, o'ng qanotni. Ustida bo'lsa Doston Hamdamovning o'rnida o'ynardi sportda. Eronda U23'da o'ynardi, U23'da ham yaxshi o'ynardi, o'ng qanotda. U23'da ham o'ng qanotda yaxshi o'ynardi. U16'da, U17'da ham qanotda o'ynadi. Deymanda Tojikiston bilan o'yinimizda 1-1 bo'layotdi. O'sha bitta golni urishimiz kerak edi, urdi Yaxshiboyev qanotdan kirib borib urdi. Avstraliyani ham yutgan bu o'shanda. Ne o'sha turnirida Avstraliya bilan o'yin. Tojikistonni olib chiqib yurdi keyingi bosqichga. Yoki Kenjaboy juda yaxshi transfer bo'ldi Qizil Qumga. Yo, u arendaga ketdi-ku, ana ijaraga. Yo, o'sha arendaga ketdi, aytganim o'yin amaliyot kamadi-ku. Yaxshi o'yin edi. Qizil Qum yaxshi bo'ldi, bu Qizil Qum plusi bo'ldi. Qizil Qumni plus. Qizil Qum hozir murabbiy ispanmi? Yo'q, Lazarevich, Serbiya. Yaxshiboyev kelgani uchun ham ketish kerak deb o'ylayapman. To'g'ri qildi-da. To'g'ri qildi-da. O'tiradimi? To'g'ri qaror bo'ldi, to'g'ri. Qizil Qum uchun ham yaxshi bo'ldi-da bu. Hozirgi Panchambeyni juda yaxshi bo'ldi. Ehsoniy Panchambeyni transfer qilishgan deyapti, shu rostmi? Rost bo'ldi aka, ofitsialniy bo'ldi aka. Yo, Payshanbek ketdi, nech pulga ketmadi-ku, tekinga ketdi mana. Men aytmoqchiman, transfer qildimi yoki bepul ketdimi? Agar tekinga ketgan bo'lsa, qaytdi. Bu bola yaxshi bola edi, qo'rqmaslik kerak edi agar tekinga ketadigan bo'lsa. Endi buni endi ochiqmamadi-ku, to'g'risi biz ham. Agar bitta gapda, agar pulga ketgan bo'lsa, bola bo'lsa hamma joyga jar solgan bo'lar edi matbuot xizmati. Ma'lumcha tekinga ketgan, Tixariya prosta ketdi deb qo'ydi, bo'ldi. Hech qanaqa kelishilgan holda kontrakt uzishdi. Shu. Tekinga ketgan bo'lsa, jalqa ketdi u bola. U bolada bor edi. Shuda, paxtakorga, yo'q, paxtakorni qo'yavering, mana Sug'diyonaga kerak bo'lib turibdi hozir. Sug'diyona olmaydimi ijaraga bilmayman. Agar asosiy o'yinchilar so'z tarkibda bemalol kurishadi bo'ladi, lekin sen haqiqatda disiplinali bo'la, 100% stabilni, maksimalni o'yin nimasiga amaliyotga kelganda, asosiy tarkibda do'topsa bir har klub bo'ladi. O'tgan yili Nabuxorni tarkibida Panchambe durusroq edi o'zi, bunday ko'rinib turgan. Bitta jonli ushaydi-da, bitta jonli ushaydi. O'tgan yili. Nabuxorni tortib yurgan o'sha bilan Igor Golbin ikkalasi bo'lgan. Ha, yana bittasi bor edi. Endi bular 3 ta edi, 4 ta edi, ko'kmasdi. Salav yo'q bor edi. Yo'q, 70-nomerli o'yinchisi bor edi, kim edi? Qovandoruziyev.
hücumda oldunda 10 kreide oynuyordu. Çap kreide hücumda oynuyordu. 70 kemiydi. Salavyov da etmiyorsun mu? Yok yok, Salavyov da oynardı. Yok kreide oynuyordu. Mahmut Faciz'di. Mahmut Faciz'di. Mahmut Faciz'di bu arada. 77 yok 77 idi. Eğer 77 olsa bu Salavyov'di. Salavyov 9'da idi. Короче, şu o'sha eng qisqasi shu asosiyda tortadigan futbolchilar shu 2 ta 3 ta edi-da o'tgangi tarkibda. Shulardan bittasi payshanba Igor Golbin edi. Shu shu edi. Atak. Yo, sotish kerak. Hozir futbolda yonida bitta zo'r o'yinchi chiqyapti, ani Qushdan kamaydi, yosh bo'ldi. Zo'r. Xalilov 18 yoshli. Xislat Xalilov 19 yoshli. Keyingi Olimpiadaga safdavga olishga kandidat bu Kapadze. Ha, nasibsa Kapadze. 1 sekund akalar, mana Farhod degan aka qo'l ko'taryaptilar. Farhod aka, assalomu alaykum, gapiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, gapiring aka. Asi rakamda aytayotganlar Abbos G'ulomov emas demoqchi edi. Abbos G'ulomov, ha, bo'lishi mumkin, o'sha bo'lsa kerak. Ha, Abbos G'ulomov. Nechinchi raqamda dedingmi? 70. 77mi? 70. Abbos 70 bo'lishi kerak. Ha, Abbos G'ulomov 70 da. Keyin Sog'diyonada ikkita yoshi katta futbolchilar ketdi. Bahodir Nasinov emasda, dumini tugib yuborish kerak-da, uchinchisini ham. Nimada Zakmal aka? Zo'r bo'lardi. Zo'r bo'lardi. Zo'r bo'lardi. Bahodir Nasinov ham dumini tugib yuborsa zo'r bo'lardi. Menimcha Bahodirning kallasi devorga urilib bildi o'zi nima qanday ish qilishdi. Chunki nima bekarlik borasini sportlash bilmayman. Filippasni nimaga qo'yib yubordi? Filippasdan ketdi. Ani kerak bo'lmay qoldi tushunmadim. Ya, Filip Hasan ham charchab qoldi-da, o'sha qirg'izlar bilan. Yo'q, men qo'shamayman Filip Hasanga, vashi qo'shilmayman Filip Hasanga. Filip Hasan yaxshi himoyada, yaxshi turuvdi himoyada. Men Filip Hasanni qo'yib yuborganiga tushunmadim men ham. Bu javob o'zi nimani nimani ko'zlayapti? 4 yosh edi. 4 yosh edi. Qarang, bunaqa fiziki kuchli Filip Hasanni ko'rmagandim. Nimaga buni qo'yibdi tushunmadim. Chaboz fizikiga kuchli bo'laveradi. AGMK ahmoq emasmi? Mirjalol Qosimov ahmoq emasda uni AGMKga chaqirib oladigan. AGMKga oldik, mana ketdi u. Xomkerli Boqoyev qo'yibdi uni ahmoq. Endi uni tezligi yo'q-da, kuchli fiziki bo'lishi mumkin, tezligi ham kerak-da. Xo'p, uni o'rniga kim qo'yadi? Tushmadim. Uni o'rniga yo'q-ku, boshqa kandidat yo'q-ku uni o'rniga. Nimaga? Aka tiqilyapti, topsa bo'ladi. Pro ligada bor. Super ligada bor. Bitta markaziy himoyachi aka. 40 ligada hozir eng muammoli narsa Super ligada. O'zbekistonda Buxonga 2800 bo'lgan bo'lsa, Super ligada eng muammo himoyadan markaziy himoyachi kamligi yo'qligi vashchi. Ko'ramiz, topadi. Boqoyev ko'zdagi o'g'illar bor. Yo'q, men mashina tushuna olmay qoldim. Boqoyev kallasi bilan urushib qoldi. Mayli, man Bikbayevni tushunaman, Nazimovni ham tushunaman, Filip Hasanni tushunaman. Ko'rasiz, uni ham agentlarga transfer bo'larmiki, yana nima deb o'ylaysizlar? Yangilik. Bu transferlar. Yangini eshitib, men hayron bo'lib qoldim-da, to'g'risi menga kamgina asabim buzildi. Nimaga bu jamoa Afrika Kubogida o'ynaydigan bu? Nima uchun bu markaziy yaxshi markaziy himoyachini qo'yib yubordi? AGMK'da duraklar işlemedi. AGMK o çempiyonlukta hareket edilirken. Ya ya. Doğru. Xo, bitta savol. Qarayla, Akmal aka. Shaboz, hammaga savol. Yangi kirganlarga. Yusufjon aka, sizga ham savol. Assalomu alaykum. Qarayla, Nabaxor ishini qilyapti. Kerakli pozitsiyalarga futbolchi olyapti. Yana qaysi mana shu 6 jamoadan qaysi bir jamoa, qaysi klublar kuchaytirish kerak chempionlikka kurashish uchun? Qizilqum, Sug'diyona, Paxtakor, Nasaf, AGMK. Mana shulardan yana qaysi biri kuchaytirish? Bularni ichida hozir 3 ta lider ajralib qoldi. 4 ta 4 ta ham deyaveraylik. Xo'p, bular
tarkib tarkibdan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, to'rtalasi ajralib qoldi bugun. Masalan, Navbahor, Nasaf, Paxtakor agenti. Men ko'rasizlar, Qizilqum bilan Sug'diyona qolib ketadi 5-6-o'rinda. Men buni o'tgan safar aytganman, akimallaka shu nimada. Ha, ajralib qoldim to'rtalasi. Akimallaka o'tganda mana Mirzo G'ofurov Nazar qilib juda xato qildi, qaytarish kerak deb o'ylayman. O'tganidan yaxshi o'yinchilar bitta shu Mirzo G'ofurov ham juda yaxshi. Mirzo qitdi men Men mana shu futbol masalan quyvordim men bilmadim lekin atak o'tirib qaytarish kerak kechman. Xo'z xayrli bo'lsin. Kechandi, Stanislavandi. Men ishondim, lekin Stanislavandi bu futbol tutolmayapti. Mirzo Xit G'ofurov terma jamoaga tortadigan futbolchi emas, lekin futbolchida stabil, jarohat olmaydigan tortadigan futbol. Bu yangilarga o'xshaydi-da, Qo'ndo Ruziyev, Jamshid Meni bir narsa hayron qoldirdi. Kechagi 1-2 kun ichida bo'lgan nimalarda o'zgarishlarda Samarqand Dinamo o'zi bechara haligi nima deydi yamaga tushib ketib haligi xaski ham osilib yotibdi-da hozir. Aha. Cho'kadigan odam xaski ham osiladi deydi-yu. Aha. Xo'p. Men kecha eshitibman, mana Bikmayev topdi. Bugun chiqdi. Bikmayev topdi. Bular menimcha Samarqand Dinamo menimcha oliylik ana Superligadan o'g'ri saqlashda qildi shekilli. Sezonni yetkazib qo'yishmoqchi shekilli. Boshqa iloj yo'q, o'zi boshidan anqib qo'ygandan keyin shuda. Men sizga bir savolda, men bitta narsaga siz kechki birinchi kandidat Samarqand mana ko'rasizlar. Yo'q, u narsa to'g'ri, qarang, Akmal aka, sizga bir savol. Yangi kelgan murabbiy, chetdan, Timbola chetdan kelgan murabbiy 3 turga bir narsa qila oladimi? Bu O'zbekiston chempionatini futbolchilarini yaxshi bilgan trener biror nimani o'zgartira oladi. Yo'q, men chetdan kelgan deyapman-ku, chetdan kelgan, ya'ni. Yo'q, chetdan kelganda Timbola qo'shilmayman, men aytmoqchiman. O'zimizda yurgan mana Baxtiyor Ashurmatovga o'xshagan. Hozir ishsiz turganlar bor, Mo'minjonovga o'xshagan, ishsiz yurganlar taqirganda ham ha, bir nimaga umid qilsa bo'lardi, chunki futbolni yaxshi biladi-ku ular. O'zbekiston futbolini yaxshi biladi. Ya chetdan o'zgartirib qo'ymaydi, ular bilan uzoq muddatli kontrakt tuzib, ularga bitta proyekt bersangizki, o'shalarni bajarishiga va'da qilsa, o'shani bajarishidan umid qilsangiz bo'ladi. Endi ularga bir 3-4 yil kontrakt taklif qilib, haqiqatda o'zini chet elda ko'rsatib qo'ygan murabbiy bo'lsa, shoh bo'ladi. Samarqand Dinamo shunaqa qilmadi-da, o'sha murabbiyni olib kelyapti-da, 3-4 oydan keyin kute tip boryapti. Sabab bor, okey, uni sababi bor. Yo'q, shabot shunaqa pul muammo, shu pul muammosi bor ekan, boshdan bosh olib kelib nima qilasan, o'zingni o'zing sharmanda qildirib. Murabbiy gap yo'q, zo'r o'yin ko'rsatayotdi. Prosta olib kelib turyapti-da, masallaqda ham, buningki bozorda qolib ketgan astatga masallaqni qo'lga beryapti-da, korotchi deyapti, sen deyapti chempionatga qolishing kerak, xohlagan deyapti. Siz tushunmayapsiz. Gap pulda ham va pulda ham emas gap. Tushunasizmi? Tushunib turibman. Har yili Samarqand viloyati futbol uchun pul ajratiladi, bilasizmi shuni? Ha, hokimiyat, futbol mutasaddilari shuni kontrol qilib ajratadi har yili. Hozir katta proyekt berib qo'ysa, bitta chet ellik murabbiy kelib, bir proyekt berib qo'ysa, u har yili bular pulni atkat qila olmaydi. Uzoq muddatga berib qo'ysa, bular har yillik futboldan kelib turgan daromadi qirqiladi bularni. Tushunyapsizmi? Qilsa ham bo'ladi buni. Ular qilmaydi buni. Men 100% to'g'ri fikr. Men bitta hozir hammasini ko'tini ham ochib tashlayman bularni. Nimaga bunaqa qilmoqchiman? Yo'q, kerak emas, ochmang, sharmanda bo'ladi. Yo'q, endi shunaqa narsa. Ishtonni kiyib yuraversin. Bitta narsaga xursand bo'lmayman.
Bitta uzr gapim bilan. Uzoq muddatli proyektlar O'zbekistonda bo'lmaydi. Yo, yo, Shabos, universitetga qo'shilmayman, uzr. O'zim yaxshi ambitsiyasi bor jamoalarda bo'ladi, men faqat ko'rga o'xshagan. Surxonda bo'lyapti shu narsa, mana ko'ryapsiz, Surxonda bo'lyapti. Nasafda hatto, Nasafda hatto bor, narsa ozgina bo'lsa ham, chunki Ro'ziqul Berdiyevdan 2 yil, 3 yilga kontrakt tuzib ishlaydi-ku bular. Lokomotivda bo'lyapti mana, Lokomotivda. Nabahor mana Babayan bilan 1 yilga tuzmadi-ku kontrakt. Kamida 2 yilga. Bunda qilishlasa bo'ladi. Endi bu bitta murabbiylar bilan 2 yilga tushsa yarashadi-da, chunki murabbiylar bizning murabbiylar bilan. O'zbekistonda qanday ishlash kerakligini. A chet eldan olib murabbiyga 1 yil kontrakt berdimi, bilaring, ular xatronda bu hozirgi nima Shahboz ukamiz aytgandek, bu 100% laxatron. Bir mana dedi-da chet ellik murabbiy. Akmal aka qarang, Paxtakor Shatskix bilan 3 yillik shartnoma imzolatdi-da, 3 yillik. Ha, mana buni Paxtakor qilyapti. Shotani loyihasini Paxtakor qilyapti Paxtakor. Keyin buni vajat qilish kerak. Mana sarsa to'g'ri. Metallurg ham yaxshi ketyapti o'sha Ispaniyas bilan. Yana bitta boshqa fiz подготовка bo'yicha yangi murabbiy olib ketdi, uni ketibdi-ku eskisi. Metallurg ham 2+1 kontrakt tuzgan. Yaxshi-da. Shuni aytayapman-da, mana shu gapirsam aytayapman, asablarim chiqib, qo'ylash Dinamo haqida gapirishmayman, Neftchiga o'taylik-da, Neftchi. Samarqandga haqiqatdan futbolga qayg'uradigan, tushunadigan rahbariyat kezi, keyin rivojlanish bo'ladi. Samarqandga futbol kerakmi? Samarqandga turistlar yuraveradi. Samarqandga turistlar kerakmi? Ura-ura qilib 1 yil Superkub ligiga chiqishadi. Superligiga chiqqandan keyin yaxshilab yana pullarni chayib atga tiqib olishadi, yana Pro ligiga hayr deb tushib ketaveradi. Ha, prosta bechora baloqaga qolgan agromer bo'lyapti-da, o'z agromer. Samarqandda hozir katta proyektlar ketyapti, ya'ni qurilishlar ketyapti-ku. Shunga pul ko'proq yoqqa ketib qolyapti. Futbol ozgina sabr qilib turinglar, bir amallab turinglar, keyingi yil bir sal o'zimiz qilib olaylik. Keyingi yil qaraymiz sizlarga deb turgan bo'lsa ham bo'lishi mumkin. Ya Akmal aka, Anjon chiqadi keyingi yil. Anjondan juda. Keyingi yil uje pozna bo'ladi. Anjon shu narsa. Yo, Anjon bilan Andijonlar. Turon boshqacha bo'ladi. Yaxshi shu narsa. Poliga yaxshi ketyapti. Turon chiqadi hali, Turon ham boshqacha ketyapti. Buxoro ham yaxshi bo'lyapti hali. Sezon. Olimpik haqida nima deysizlar? Olimpikda talab tashayaptilar. Nima deb o'ylaysizlar? Tushib ketadimi Olimpik? Olimpikka chempion bo'lasan degan maqsad qo'yilmagan-ku, Temur topaveradi studentlarni. Yo'q, topadi. Aka, hozirgi sostav uje bir-birini ko'zini yub o'ynaydigan sostav bo'lganda. Yo'q, Jafar aka kimnidir oldimi uje, palaqa bo'ldimi, yo'qotishlar bo'ldimi? Bittasi Paxtakorga ketishi uje 90% aniq bo'lib turibdi. Ruslan Jiyan. Yana undan tashqari yana 5tasi ketar ekan. Neftchiga ikkitasi bitdi-ku uje. Ha, ikkitasi Neftchida. Avul Metallurg ketdi. Metallurg ishonavering, qolmaydi. Ular zaxirada o'tirganlar. Pichoqqa ilanadiganlari hammasi ketadi-da baribir. Endi baribir Olimpikda nima deydi, fundament bor-da. Bor. Bu bolalarga boshqa kimlar qirada qolib ketgan bolalar kelaveradi o'zi bu jamoaga. Kapazi lekin o'shalarni ham o'ynatib yuboradi-da. Kapazi biladi o'ynatishni. Bir o'ynolmaydi, ikki o'ynolmaydi, uchinchisidan o'ynab ketadi. Keyin aka iloji yo'q. Kapazi biladi. Kapazi yaxshi. Prosta tasavvur qiling, siz bo'yinki qo'ychani katta qilasiz yo bir ana daraxtni katta qilasiz. Boshqa bir zo'ri kelyapti, taktomirdan o'zib ketadi, alam qilib qoladi-ku, o'sha Kapadze bechoraga ham alam qilsa kerak. Yo'q, siz bunday qilib misol qilingda, aksini ham misol qilingda, siz mana misol uchun boshqa jamoadan misol qilaman, Kapadzega aksini. Boshqa jamoa aytyapti-da siz aytgan gapga, boshqa aksini aytmoqchiman. Daraxtdagi boshqa jamoa daraxtga atta bo'lyapti-da, ko'karyapti, lekin hosil bo'lmayapti. Ha.
bu daraxt ki bu bobonni olib ketdi, kapazini qo'yapti, kapazi uni payvand qilib meva soldirib olyapti-da, tushunyapsizmi? Ayni iloji yo'q, bobon yaxshi bo'lmagandan keyin nima qilsin? Bu tomoni ham bor-da, o'sha o'zini jamoasida zaxirada qolib ketgan bolalar qarziga kelib ko'karyapti-yu. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ya, nasib bo'lsa men lekin Lokomotivni qaytishini kutyapman. Lokomotiv ham yaxshi kuchayapti. Nagayev keldi, Jaloljinov qaytdi, Tojikistondan himoyachi kelyapti. Keyin Surxon ham. Tojikistondan keladigan himoyachi hali Erondan qaytayotgan Manuchehr Safarovmi? Ha, o'sha. Bu oldi chiqdi transfer qilishdi-ku. Ha, ittagami indinga keladi o'sha. Mana qarang-da, bitta futbolchimizni tekinga, bitta yaxshi tojikistonlik futbolchini tekinga berib olyapti-da, boshqa bir tojikistonlik futbolchini boshqa jamoamiz olib keldi. Bu qanday bu? Shuni aytayapman-da men. Payshanbada nima bo'lsa klublarimiz olmaydi. Shu payshanbada dasha kerak bo'lsa, Akmal aka, Nasafam olsa bo'lardi-da, shuni Nasafam kakras shu pozitsiyaga. Ha, shuni aytaman, shu payshanba nima o'zim superligiga qaytdim. Panchambe Nasafni ham yo'qolib qolmas. To'ppa to'g'ri fikr. Mana bu Chempionlar Ligasi kerak bo'ladi. Men shunisi hayron bo'ldim mana. Nima sababdan shu boshqa klublarimiz olmadi? Menimcha bu o'zini ko'ngli qolgan, shu Babayan buni pichi ko'nglini qoldirganmi? Zaxirada 100% qoldirdi. Bu Vashnik o'ynamadi-yu bechora. 2 minut 3 minutga tushdi-yu. O'zbekistondan xafa bo'lib ketdi. Xafa bo'lib ketdi. Dasha 1 daqiqaga ham tushgan paytlari bo'ldi. 1 daqiqaga bundan kulildi ochiqchasiga. Endi haqiqiy nima deydi? Haqiqat tomonlarga Navbahorni muxlislari ham bor ekan, gap yo'q. Babayanni murabbiy emasligi haqidagi gaplarimga ko'plar xafa bo'ldi-da, Akmal aka. Bu xafa bo'lish hojat yo'q. Lekin muxlis jabr ekan, muxlis har xil bo'lsa-da. Men Babayanni ikkinchi qo'yman ham bor-da. Men Jasur Babayanni. O. Babayanni futbolchilar bilan o'zini eski futbolchilari bilan anisi kontaktlari qolgan-ku, mana o'sha mana Yaqubboyevlar ham daje mana Rustam Ashurmatovlarga chop kelyapti. Ashurmatov ketadi degan gapni bo'lib turib, shundan qo'rqibmiz lekin bu o'rinda. Ketmaydi ekan, ketmaydi. Bu chempion Navbahorni yarim yilda hech qaysi tashlab ketmaydi hozir. Chempion qilmaguncha ketmaydi. Asosiydagilar ketmaydi-da. Ha, asosiy futbolchilar ketmaydi. Aytmoqchiman, Babayan haqida. Babayan aytadi-ku hamma yaxshi menejer deb. Yaxshi menejer bo'lgan bo'lsa nimaga men anu Panshambeni qo'yib yubordi, hayronman. O'sha shundan biz ham shunday hayronmiz, sabab. Boshda olib qoldi aka, boshda olib qoldi mana, mavsum oldida. Payshanbe qoldi-da, ikkinchi o'yinchidan ketqizdi. Uzoq Tofurov ketqizdi, misol. Yaxshi nima olib qolsa bo'ladi. Lekin qaytarish kerak, o'zini ham ketdi. Lekin Payshanbe olib qoldi, buni Mo'njalda shu nimadir kelisha olmay qoldi-da. Babayandan o'ziga chaqirib kelib, haqiqatni aytaymi? Endi biz bilmaymiz-ku, balki yaxshigina pul ishlab olgandir Payshanbe. Akmal aka, yo'q. Ular ketgan futbolchilar 5-5 bermaydi-da Babayanga. Shuning uchun ketdi menimcha. Ya hazil. Xudo biladi nima ketgan. Hazil bo'ldi-yu. Hazil bo'ldi. Endi biz hozir bilmasdan turib gapiryapmiz, to'g'ri. Agar men boyagi gaplarni aytganda bepulga ketgan deyapsizlar-u, mana bo'lmasa hamma yoqqa. Ehtimol shunaqa 90% to'g'ri. Agar chunki futbolchilarni deklaratsiya summasini agar bepulga ketmagan bo'lsa, panshambeni bir 300 ming 400 ming dollarga hech bo'lmasa pullagan bo'lsa, men qo'shilaman Babayanni bu siyosatiga. Ya'ni bu jamoaga foydasi tekkan bo'ladi-da. O'sha narsani publichni aytmadi-ku hech kimga. Akmal aka, mana shu qop tekkinga ketdi deydi-ku, nima uchun o'zimizni mana klubda olib qolmadi-da, mana misol uchun mana nima deydi-ku, qizil qo'yman, agentga shu bola olmayman. Agar 5 qattadir eshik o'qib qoluvdim, 500 mingga sotdi debdi. Agar boshda shunday xabar bo'ldi, keyin tasdiqlandi. Agar tasdiqlandi, noto'g'ri. 500 mingga sotilgan futbolchi bo'ladigan bo'lsa, bizni o'zimizni mana kuchli jamoalarimiz ham Panshambega 500 ming tikishga ikkilanganda, tushunyapsizmi? Agar haqiqatda 500 mingga sotilgan. Yo'q, 500 mingga bo'lishi mumkin emas. Ketmagan 500 ming bermaydi ham Eron Timboli. Zaxirada o'tirgan futbolchiga kim 500 ming beradi? 6 oydan beradi.
500 bin dolarga satıldı deb yozib bordi. Yo, bunlar seni noto'g'ri deb chiqdi-ku, noto'g'ri deb. Keyin chiqdi-ku. Agar buni orqasidan ham kimdir 3-4 sin karmaniga uradigan bo'lsa, noto'g'ri deb ko'rsatdi. Balkim, nima aytvordinglar, Pulkistonimizga qolaydiki, tez yo bu xabar deganda. Bo'lsa bordir. Hocimjon, yaxshimisiz? Mikrofoningizni ochib, nimadir demoqchi edingiz. Assalomu alaykum. Yana bir Navbahor muxlisi. Assalomu alaykum akalar. Eshityapman endi nima to'g'risidaligini bilmayman, ochib eshitib o'tiribman. Ya mavzu erkin. Odam eshitsa ham sal dunyo qarashi o'zgaradi-da, shunga eshitib nima qilyapman? Ye, baraka toping, baraka toping. Yaxshi, yaxshi. Hurmat qilib eshitganingiz uchun rahmat. Xo'p, yana keyin Bunyodkor Belarusiyada yig'in o'tkazyapti. Bugun energetik bugo bilan o'rtoqlik uchrashuv o'tkazdi. 2-2 hisobida o'yin nihoyasiga yetdi. Yaxshi ish qilib, faqat Turkiya Dubay emas, Belarusiya ilojini topsa Xorvatiyaga borsin. Nima deylar? Yig'in o'tkazishga. Serbiya. Hadi Turkiyaga boraman, Dubay, Turkiya. Bugun Tojikiston bilan mini futbol nima bo'ldi? Futzal hali boshlangani yo'q, menimcha. Ha, bugun kechroq o'ynar ekan demak. Yo'q, ertaga o'ynaydi, bugun bo'lmaydi, adashmasam. Ertagami? Ha. Bu kechadan oldin kuni o'ynaganiga bugun ham o'ynasa kerak. 2 marta ham nechadan o'ynadi, ha, ikkita o'yinni. 4-4mi? 4-4, 2-2 bo'lmi 2 marta? Ha, bu 2-2 bu 2-2 to'r o'ynar. Bu narsadan fojia yashash kerak. Yo'q, men futbolchilarga, futzalchilarga gap so'z bo'lish mumkin emas. Ko'z tegmasin, oxirgacha shunday bo'lsin. Bizlar shtabchilar ba'zi eksperiment tarkiblarni tashab ko'ryapti-da, qanaqa bo'ladi. Ha, yutaman desa, aka bo'lib 10-0 ham yutib tashay agar xohlasa. Ayab o'ynayapti-da, bari hurmat qilib. Tojikiston o'zini guruhdagi jamoasi, Tojikiston bilan bitta guruhdamiz Osiyo chempionatida. Shuning uchun ba'zi bir Bangur o'zining taktikaligi yangi nimalarni ko'rsatmayapti. Shu. Prosta futbolchilarni ozroq ana qilyapti-da. Ba'zi bir taktikalarni yashirib o'ynayapti. Hozir men qolgan o'yin vaqtini aytaman sizga. Ha, Sodiyona keyin nechinchiga o'ynaydi? 17 avgust kuni Tojikistonda Xo'jand bilan o'ynaydi. Ha, 17-kuni Tojikistonda bo'ladi o'yin. Keyin uni yutadigan bo'lsa, Gonkong jamoasi bilan, o'sha Gonkongda jamoasi yig'dan o'sha uni kutib turibdi. Chiqib bo'lganda Gonkong jamoasi ular oldinroq o'ynashdi. Gonkongda jamoasi bilan ham Gonkongda bo'ladi o'yin safarda. Gonkong ham bu Xitoyda, Xitoyda mustaqil avtonom respublikasi Gonkong. Va bilaman, kichkinagina joycha. Lekin bu Xitoyda Gonkongda, Xitoyda pul katta, legionerlari zo'r ularni. To'g'ri. Uzr, gapingizni bo'laman. Bitta ma'lumot. Gonkongda jamoasi padarka bilan. To'g'ri, ertaga o'ynar ekan 19:00 da O'zbekiston vaqti bilan, 17:00 Moskva vaqti bilan O'zbekiston Tojikiston 3-uchinchi o'yin. Ertaga. O'zbekiston vaqti bilan nechta? 7 da, kechki vaqti 7 da. Ha, 5 da ekan. Ha, keyin Gonkongdan keyin adashmasam O'zbekistonda o'ynash mumkinmi? Yo'q, Gonkongdan keyin agar Gonkongda jamoasidan ham o'tadigan bo'lsa, yarim final O'zbekistonda bo'lar ekan. Yarim final ham Markaziy Osiyo jamoasiga tushdi. Final ham O'zbekistonda bo'ladigan bo'ldi. Shu nasib bo'lsa, xudo xolasa chiqib olsin. Agar Sug'diyona finalga chiqsa O'zbekistonda bo'ladi. Agar Boringkani Xo'jand finalga chiqadigan bo'lsa, Tojikistonda bo'ladi final. Xo'jandan Markaziy Osiyo jamoasiga tushdi-da final. Xo'janddan o'tsa kerak nasib bo'lsa, xudo xolasa, Sug'diyona. Yo'q, qiyin masala deb o'ylaysiz. Yo'q, Xo'janddan o'tishiga shubha qilmayapman. Xo'jandda baribir kompyuterlari ko'p ekanda, jamoani men ko'rdim-da. Biroz nimalarga kirib o'qib ko'rdim, sostavini, keyin kanatida o'ynaydigan o'yinchilarini, hali nimasini, darajasini ko'rdim. Xo'jandan o'tsa bo'ladi. Anu Gonkong jamoasi, Gonkongdagi muammoroqdi. To'g'ri. Hozirgi Sug'diyonamizga bu mana unda qanga qiladigan. Hozir hali 2 hafta borki, sabr qilaylik. Qani, balkim Baqoyevda ham o'ylab turgan
kuzlab qo'ygan futbolchilar bordir. Baqoyev ham misol uchun bugungi trener emas, o'sha 2 yil bo'lib qolmadi. Balkim ha, lekin to'g'riga Baqoyevga menda juda ham katta shubha paydo bo'lib qoldi mana shu Tojikistondagi turnirdan keyin. Nimaga? Jamoas ko'rsatgan o'yinni ko'rib. Bunday qarang, Akmal aka, Baqoyev, Qosimov, Mavrinyo o'ynagan futbol juda qiyin futbolda, bularni futboli. Endi bu darajada o'zini bug'ib qo'yib o'ynash kerak emas-da. Balki nima deydi? Tojikistonda jamoasi bor edi-ku CSKA. Ha, Qomirdiki. U jamoani markazi yo'q, shundoq ko'rinib turibdi. Koridor bo'yotibdi. Bitta yaxshi polizashnik, salgina yuguradigan polizashnik tasha markazga tamom qamab qo'yib, 3-4 ta urasan yana. Ritkavat qilib 2-2 ni ushlamas. 4-ni 5 ta ursa bo'lardi u jamoa. Salgina bosib. Men shunoq o'yinni ko'rgan bo'lsanglar, ko'rinib turibdi-ku, men Baqoyev o'tanda shubhalanib qoldim. To'g'ri gap shubhalanib qoldim. Lekin o'tgan yilgi Nasafda statistikasini qaradim, guruhda birorta ham gol o'tkazmagan ekan Nasaf. Polni Suxoy chiqdi. Ha, o'tgan. Bu Nasaf Voy Nasaf sentrdan o'tkazmoqdi jamoalar. Sentrdan. Nasaf ularning darajasi Nasafni bu jamoalarni Markaziy Osiyo jamoalarining darajasi 1 yilda bunda katta o'zgarib qolmaydi. To'g'ri. O'ylab ko'ring-u. Tamom, Nasaf to'p bermagandi, oyog'iga to'p tushmadi ular. Trenirovkada o'ynaganda o'ynavdi-da, o'rtoqlar uchrashuvda. Baqoyev qaysidir ma'noda bizni ustimizdan kuldirdi ozgina. Oxirgi Alega daqiqalarda nechaga o'ynayapti jamoa? Narga jamoa necha qo'yadi harakat qilyapti. Nasaf bosim qilyapti-da. Netchi ham alega Qirg'izistonniki ham, CSKA ham, Tojikiston bosim qilyapti. Taron qoldim men. Bu ahmoqmi bu trener? Nima qilyapti bu? Bu futbol antifutbolda, mayli, qalama qozondi gap yo'q. Balki iskusuni pole ham xalaqit bergandir. Nasaf ham o'shanda o'ynadi. O'tgan safar ham gapirdim, balki bizni futbolchilar o'sha Suni polada o'ynab, Suni maydonda o'ynab o'rganmagan, shuning uchun ham charchab qolgandir yoki jarohatlardan qochgandir balki. Endi bu murabbiyga ayon, ammo o'yinni o'ziga men baho beradigan bo'lsam, o'yinni o'zi juda ham xunuk, chiroyli bo'lmagan bir bizni futbolga yarashmaydigan futbol qildi-da. Hamma aytadi o'zi Baqoyevni stili shunaqa, o'yin uslubi shunaqa, O'zbekistonda bitta jamoa bu Atletikani uslubida o'ynaydi. Boshqa raqibga ham qarab o'ynash kerak-da, ba'zida raqib senga o'ynashga imkoniyat beryaptimi, o'yna, ezib tashlamaysanmi sen O'zbekiston chempionatining yuzi bo'lib boryapsan. To'g'ri. Akmal aka, balki cho'chigandir mana Baqoyevda ko'rmadan, Baqoyev bo'lganiku, mana baba cho'chib o'ynagan. Balki shu taktikani qo'ygan. Cho'chigan. 100%. 100% cho'chib turibdi. Men aytmoqchiman, koridor turibdi markazda, koridor. Bo'sh koridor. Tushirmaydi, qo'ymaydi. Tushirmaydi. Bitta markazga yaxshi futbolchi tushirmayapti. Bor bo'lmasa o'sha markazda o'ynaydigan, o'zimiz chempionatda o'ynab yurgan bolalar bor, men bilaman-ku. Tasha tortib ketdi, tamom ezib qo'y, jamoani qamab tasha. Bu o'zi o'yinga kelyapti-da, raqibga o'yinga bergandan keyin sen buni o'zini maydonda o'ynatib, raqib konechno har xil vaziyatlar yaratib ko'radi. Hujum qilavergan jamoa bir amallaydi-da, bir amal yo'lini topadi. Bu hujum qilishga qo'l beryapti-da, kutib olyapti. Yana himoyachisi ham ko'rdingizmi nima qilyapti? Bu aniq o'qitilgan narsa. Himoyachilar ham bittasi haligi Abdumannovmi degani aldadi-ku, shunday deb ko'rib, oldirib qo'ydi-ku. Jarima maydonini shunday ustida haligi nima bo'lib qoldi? Shtrafnoy bo'lib qoldi. O'sha momentda himoyachilar so'kkanini ko'rdinglarmi o'shani? Futbol bergan bo'lsanglar. Nimaga dedi? Dedi, vadila qilyapsan, vadita qilyapsan dedi. To'p tepformaysanmi deyapti. Bu uslub shunaqa bo'ladi. Bunaqa ko'p bo'ldi-ku o'yinda ham shu tepform. Qarochi, ikkinchi raqamli bo'lib o'ynashni yaxshi ko'raganda ish qilib Baqoyev, ikkinchi raqamli bo'lib. Abdumannovni o'zi o'yini menga ma'qul kelmadi. O'zini o'qitar. Balki bu jamoasi unga mos emasdi, bilmadim. Men Abdumannovga ham qo'l qo'ymadim. Bu jamoa xullas Sudyona buni jamoasimas ekan. Ili Abdumannov Sudyonaniki emas. Bu Abdumannov energetik bug'uda yaxshi o'ynadi lekin. Andijonda o'ynadi. Men sizga aytayapman, Belarus chempionati juda ham slabik chempionat ekan. Men oxirgi yillarda e'tibor berilgan bo'lsangiz, Belarusdan daha
Daha Ukrayna, Rossiyalarga futbolchi ketmayapti de. Doğru. Ha, bitta narsa, bitta narsa. Lisakovich degan, Lisakovich degan futbolchini eslaysizmi? Yaxshi bo'lib o'ynagan paytda Lokomotivga keldi, Lokomotivga kelib, Rubin yo'q ketdi o'zi. Lisakovich emas. Lisakovich degan futbolchi Belarus chempionatida Yaxshiboyevlar to'plar bo'ldi, ko'pda futbolchi kalasi. Yaxshiboyev bilan yana bitta futbolchi to'plar bo'ldi, Yaxshiboyev ikkinchi o'rinda oldi. O'sha Yaxshiboyev o'zini ko'rsatgan yili. Ha, Shaxtyordami? Xullas. Ha, o'sha Bugu bilan Shaxtyorda o'zini ko'rsatgan yili Batini bitta futbolchi to'plar bo'ldi, bilsanglar. Ivankovmi, kim edi? Aminasi esmi? Xullas, nima demoqchiman? O'sha yili, o'sha chempionatdan 1 yil oldingi chempionatda Lisakovich degan bola to'plar bo'lgan Barselonada. Nima deb? Belarusda. O'sha Lisakovichni Lokomotiv oldi, Moskva, bilsanglar. Eslama. Lokomotivga kelib, zaxira o'rindig'iga mixlanib qolib, tamom. Haligi nima deb? Zaxiradan ham maydonga tushmaydigan futbolchi bo'lib qoldi-da. Hozir Rubin-ku, Belarus. Belarus chempionatidan eng zo'r to'purarni ham olmay qo'ydi Rossiyadan. O'sha yili aynan yaxshi boyib to'purar bo'lib qoldi o'sha yili Belarusiyada. Yana bitta futbolchi kalasi. Kim? Bular bildiki, Belarusiya chempionatining darajasini bildiki-ku rossiyaliklar. Eng zo'r to'purari ham Rossiyada yo'qolib qolyapti. Belarusiyani qaramayapti hozir. Belarusiyaning bitta plus tarafi hozir ular Yevropa Liga, Konferensiya Liga, Liga Chempionlarda o'ynay oladi. Neytralni stadionda, o'zini uyida emas, neytralni stadionda o'ynay oladi. Da. Shunisi plusda, atak qolgani shunisi. Endi qarang, hozir bitta Shaxtyor Soligorsk o'tgan yilgi chempion, bu yil Liga Konferensiyada o'ynash kerak edi. Yo'q, u ham uchib ketdi. Qizdi. Batayçi, Batay oynamaydimi? Dinamo Minsk oynaydı atkınca. Dinamo Minsk. Dinamo Minsk. Yo, Shaxtyor Soligorsk Ligi Chempionov'da 1-ci raundda uçup etti. Endi u pamoyimi to'g'ri Liga Konferensiyaga tushadi. Shaxtyor Liga Konferensiyaga tushadi, to'g'ri? Pamoyimi? Dinamo Minsklar Liga Konferensiyaga chiqishga o'ynaydi pamoyimi. Ha, shunaqa bo'ladi. Oo. Ama abdu bakhali kıyam, maksimum bu şey, uzun çekenatı ki batıya alış mümkün değil. Kim biladı? Haa. Kuramız mı? Burası da şu batıya alış mümkün. Olsa batıya oladı ya Shaxtyor oladı. Şuna bir şey oladı. Maksimum Rusya'ya kızıkmıyor. Kızıkmaydı Rusya'ya, Belarusya'ya uca kızıkmayı koydu. Yani o miydi mi? Ramçı Rusya'ya gitmedi. Haa, bitti. Yo, bitti. Yani bir dakika olsaydı mı? İsimden çıkmasına ait koyu. Bunyodkordagi Farrux Ikromov safga qaytgan. Eshityapsizlarmi? Ha, shunday o'qiyotgan bola, nima? Meditsina bizada nimaga bunaqa vashi, bilmay qolardi. Yo'q, u bola Germaniyaga borib davolanib keldi-ku, o'zimizda emas. Germaniyaga borgan bo'lsa, bu bola juda qattiq jarohat oldi. Jarohat bilan jarohat farqi bor-da, Shaboz. Azizjon G'aniyev ham misol uchun necha o'ylab turaman olardi. Dubai'da bu. Ya bizdan rehabilitatsiya ham yaxshi emas de, u yerga borib ko'radi. Yo, ini futbolchi ham riskovat qilgisi kelmaydi. Oston mana intervyusida aytdi-ku, men bitta travma olaydim, oxirgacha davolanmasdan ana qilaydim, oxir oqibat kattalashib ketdim. Necha u ham 3-4 o'tkazib yubordi-ku futbolda. Shuning uchun to'g'ri. Mana Doston Tursunov, u ham necha oy bo'ldi? Turoymi? 5 oydan beri futbol o'ynamayapti u ham. 5 oy bo'ldi, 5 oy. Ha. Agar bir qaytsa lekin Farrux Ikromov ana uda u, talantda, zo'r futbolchi lekin. Endi Jarohatlarni yaxshi transfer ustida ish olib borish gap chiqdi yana bir. O'yin haqida. Qanaqa transfer? Jarohatlar kimlarga? Nabahori. Eshitgan bo'lsangiz, yaxshi transfer qiladigan yo'l bor. Markazga. Qaysi markazga hamma joy beton bo'layotibdi. Mana shunaqa anda chiqdi-ku, bir biz ham ishdi yo'qmi? Yana bir yaxshi bomba transferi qiladi degan gap. Bilmaymiz endi bu rasmanmi, norasmanmi? Shunaqa gap chiqdi. Bu yarim himoyachisi
yarım himoyachisi Nabahorni haddan tashqari ko'pligidan ham ketkizib yubordi payshanbe. Balki qonoq qolardi. Biz ham shu yaqin tanishdan eshitmaymiz. Nabahorga Aleksandr Stanislav Andreyev o'rniga bitta yaxshi chap qanot himoyachisi kerak. Ha, haqiqatan Slav biz o'rna bilan. Mirzo Xofurov ham kelish kerakda shunga hukumatga shunga aytamanda. O'zini qaytarish kerak nefchidan. Hozir nefchiga ham yangi murabbiy keldi, endi qo'yib olmaydi uni. Chunki zo'r o'yinchi stabilda asosiy deb bemor nimalar raqobat qiladigan bo'ladi. Hücum kor da endi. Hücum kor qanotga yarim bolani olib kelish kerak. Olimpik o'yinining shu bolani 6-chi raqamli yarim. Chochini tushunamsiz. Ana qilib yuradi. Zokovmidi familiyasi? Abadok taqib yuradigan bola bor 6-chi raqamli. Zokovmi shunaqa edi. Yaponlarga o'xshash. Mana shu zo'r kandidat. Chap qanot himoyaga 6-chi raqamli zo'r o'yinchi bo'ldi. O'yin qanotida ham yomon emas. Ana uni bitta nimani Olimpikda o'yin qanotida zaxirada o'tirib hozir. Begimov degan bo'ldi. Yaxshi bola. Yo, Begimov. Yaxshi bola u yo'q. Ha, Begimov ham bor. O'sha bolani ham olsa bo'ladi, unga zaxira qilib, buni oti nima? Hoshimovga. To'g'ri. Lekin shu Hoshimov hozir yaxshi o'ynayapti hozir. Shu Hoshimov qarmaydi, shu necha yildan beri o'sha Hoshimov, o'sha Hoshimov. 92 yil. Stabil zo'r, chopadi. Shu o'yinchilarni sindiradigan kishanda deydilar-da shuni. Yaxshi o'yinchilarni sindiradigan. Bu ahmoq og'riq Gadoyev karyerasiga juda katta minus qilgan. Ha, Gadoyev. Ha, to'g'ri. O'ta qattiq ittiram urgan. 1,5 yilga chiqarib yuborgan, 1,5 yil. Bu ham Babayan o'yinchisi-da, bu ham Babayan o'yinchisi. Uni chiqargan. Terma jamoada eslarizda bo'lsa, Stanislav Andreyev qaysi bilan o'yingadir tram olib chiqib ketdi, chap qanotga buni tushiruvdiki baba. Islomov qaysi o'yinda edi shu? Shu baba, shu Mavrinyon singari shu prinsiplarni voz kechish kerak deyapdi. Bora-bora shuni qarab ketyapdi. Shu bitta o'yinchi bilan bizatini shu o'yinchi bankada o'tiradi. Qarang, Nomiddin aka bitta gapda, yana bitta gap. Nabaxor Babayan bilan birga bugun bilan yashayapti-da, tushunyapsizmi? Ertangi kelajakka yo'q. Albatta. Kim javob beradi bu Iskandarovlar, Jokichlar, Marushichlar, Grigalashvililar kelasi yil shunaqa o'yin ko'rsata olishiga hech kim javob bermaydi-ku. Nasafni qarang, kelaversa Paxtakorni qarang, Paxtakorda nechta talantlisi zapasda o'tiribdi-da, 18, 19, 20 yoshli futbolchilar. A Nabaxorda kim qaysi futbolchi Olimpikda o'ynayapti Nabaxordan? Bormi Olimpikda o'ynayotgan? U20 da o'ynayotgan futbolchisi? Yo'q. Ha, ana. Terma jamoada ham nechta Yusufovlar, Rustam Ashurmatov o'ynayapti. Boshqa hech kim o'ynagani yo'q. Shunaqa zo'r tarkib. To'g'ri. Bugunni faqat Iskandar bo'lish kerak. Yo'q, Iskandar 100%, universitet qo'shiladi. To'rtada hozir o'yinlar to'rtadi. Nasib bo'lsa shu mana shu sentyabr oyiga FIFA o'yinlariga ko'p ehtimol bilan chaqiradi. Ilojisi ham yo'q. Chaqiraman deb degan savol bo'ldi. Chaqiradi, nasib bo'lsa chaqiradi, xudo xolasa. Chunki mana kecha nimada chaqirish kerak edi, mana o'zimiz mana Osiyo nima saralashib qurish kerak edi, bitta o'yin ichiga sinab kerak edi. O'ynamiz ham bitta o'yin ko'rish kerak edi, ichiga. To'g'ri. Keyin kim edi? Qizilqum ham yaxshi kuchayapti. Kenjaboyev qaytdi, keyin yana bitta serbiyalik futbolchi keladi deyapti. Qizilqum uchun bu juda yaxshi nima bo'ldi, Kenjaboyev o'g'ani. Juda hozir. Mana shu kuchli oltilik kuchaysa yaxshi bo'lardi. U chempionat juda qiziqdi lekin. Ishonaveringlar. Lekin o'sha gapim Jafar aka, Qizilqum bilan to'g'risi Suriyoni juda qiyin masala deyman chempionlikka. Lekin Nasaf AGMK'ga shu fikrdaman hali ham. Yo'q, Qizilqum bilan AGMK'ga Suriyoni ko'p ehtimol bilan bular Chempionlar Ligasi uchun kurashyapti-da. AGMK'ga ko'proq chempionlik uchun baribir tarkib zapasi ham yaxshi-da, zaxirasi ham juda zo'r. Qarang, qanaqa futbolchilar zaxirada o'tiribdi. Bir qarasa Anzur Usmoilov o'tiradi, bir qarasa Timbol yana kimni oldi? Nima esdi? Lokomotivdan oldi-ku yana bitta futbolchini. Olmadi, Belina. Yosh bolani oldi. 22-raqamli o'ynagan
shu yil o'tdi Lokomotivga, Lokomotiv Muhammad Anas Hasan. Ha, mana shu, mana shu futbolchini oldi. Keyin Filip Asyanni oldi. Yana bir ikkita futbolchi hali olsa kerak, ko'p ehtimol. Nabahoy AGM ham tinch o'tirgani yo'q-da, ko'ryaptiki. Ha, kuchaytirdi. To'g'ri, yaxshi transfer qilib qo'ygan ekan. Ha. Keyin pastdagilar ham o'sha Neftchi, Lokomotiv, Bunyodkor, ular ham hali agar formasini tikla olsa juda qiynab tashlaydi bu 6 ta jamoani. Shu Nabahoy Kozakki nimaga oldi? Men shuni hech nima qilmayman. Nima uchun oldi deyman. Ha, Kozak anavdan ketdi AGMkadan, ha, Nabahoyga. U ham Nabahoy nima uchun tikla oldi? Tushunaman. U ham Babayanning o'yinchisida. Shuni men savol qiynayapti-da, shuni nima sabab Kozak oldi? Bilmasam, aytayapman, uni Babayandan so'rash kerak-da. Baba bir yig'inglar, mana tez transferlar oynasi tugagandan keyin bir yig'ilish qilib, savol-javob qilinglar. Nima bu futbolchini olding deb. Nimaga kelmayapti bu bo'lyapti? U boshqa ko'rinmayapti anaqada Nabahorda oldin buni. Hali tuzalmadimi shu ham? Hali ham? Tramas. Yo'q. Nabahorda hali ham, lekin ketgan yo'q Nabahor nimada? Qancha ehtimoli bor ikkinchi davrida? Katta ehtimol shunaqa. O'zi nechta ketadi deyapti. Ikkinchi davradan qo'shiladi degan, ha, bir faoliyat tugatadi degan nima bo'ldi? Yo, keyin qaytadigan bo'ldi-ku, ikkinchi davradan deb shuna xabar chiqdi. Nechta markaziy himoyachi bu? Ashurmatov, Golban, Tiger. Golban, Tiger. Keyin mana anavi keldi-da, Kozak ham markazdami u? Kozak. Ha, markazda. Azim Ahmedov ham o'yna oladi markazda. U ya, Azim Ahmedov o'zi markazda o'ynadi-ku, himoyada o'ynadi-ku Azim Ahmedov. 5 ta Babayan. Krimets bilan 6 ta, 3 ta tarkib tussanglar bo'lar ekan-da. Shunga aytaman, Kozakni nima uchun? A buni qonotga. Qonotga chapga olish kerak edi, bo'ku, chapga. Sen shunga aytaman-da. Xoshimov lekin oladi degan shu transfer bor, shu bilmaymiz endi. Himoyaga markaz bo'ladi bilmayman. Qonot ko'rlagi qonot ko'rish kerak. Markazga chaqmas. Markaz zo'r. Opporni polozaytsu. Tayanch yarim himoyachisi. Yo, bamba anavi himoyachi deb ma'lumot beryapti-da, Nabahordan anavisi. Yo'q. Himoyachi. Asosan tayoq himoyachisi-da u. Ko'proq tayanch ham kelgan karyerasining oxirgi yillarida markaziy himoyada ham o'ynadi-da, o'shani inobatga o'tgan bo'lsa kerak. Bajaraveradi. Ha, shuni hisob bo'lib aytaman, to'g'ri. Markazga, markazlarga yaxshi bo'ldi. Kerak yo'q. Tayanch yarim himoyasida o'yna oladi-da Kozak, o'ynagan Pantaborda bir necha yil. Balkim shuni olgandi ko'zlar. Bitta talanti boshqacha edi, bola ham yo'q bo'lib ketdi xatlardadir. Paxta Yavuz 9 yil Paxtakorda o'ynabdi. I 10 yil. Ashi bolani 11 yil. Kelajagi zo'r bola deyshotdi. Mana shu O'zbekistonda qarang, Aytmal aka, bunaqalar borki, qarang. Shabos. Yosh debyut qilgan o'yinchi Kozak bo'ladi, 16 yosh dedi. Yo'q, bu emas. Shavkat Salomov eng yosh. Shavkat Salomov aka. Kozak ham o'shalardan biri edi-da, vaqti talant deyshotdi bu bola. Qarang, bunaqa yuqorilib qolganlardan Vladimir Kozak, Ivan Nagayev, San'at Shixov, keyin Benklas. Maxstaliyev, keyin Timur nima esi uni sinoti? Hakimov. Timur Hakimov. Hozir shu qayerga yo'qolib qoldi Timur Hakimov. Sherzod Karimov degan. Sherzod Karimov. Sherzod Karimov. Pro ligada yuribdimi hozir? Yo, Neftchida adashmasam Sherzod Karimov. Yo, Qo'qonda yo, Neftchida. Qalat deyshotdi, shu bola ham kelajagi bor, ikkinchi uyda qol degan gaplarni ham eshitgandik. Ha. Mana yo'q bo'lib ketib qoldi. Nasib terma jamoaga biron marta o'tib o'yna olmadi. Kelgan yana nima? 2 avgustdan boshlanadi, 2 davra, adashmasam. Nabahor Nasaf o'yiniga nima deysiz, kim aka? Nabahor Nasaf endi bu bilasizmi? Qaranglar, bitta. Agar chempionat Didirovga chiqmagan bo'lganda bu oxirgi mana turlardagi ko'rsatgan o'yinlardan chiqib, kelib chiqib ayta olardim. Hozir ular perirovdan qanaqa o'zingiz shaxsiy fikringiz, misol qanaqa nima deyo? Inomiddin aka. Tanaffusdan Inomiddin aka, bir gapdi.
Qarang. Nasafdan keyin kim qanaqa formada keladi, o'shanga bog'liqda. Birinchidan, ikkinchidan hali Nasaf qanaqa transferlar qiladi, uni ham bilmaymiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Transferlar. Nasafdan o'yinchilar ketgan emas, men shuni hayronman. Balkim u sot transfer qilmasdir o'yinchilarni. Balkim Nasaf ham bu yil chempion bo'lmoqchi. Nasaf transfer qilmoqchi emas, chempion bo'lmoqchi bu yil. Ya'ni shuni aytaman, chunki transfer bo'lganda shoqqa to'ltirish kerak edi-da, bitta bo'lsa ham. Bu yil qilish kerak edi, chunki maqsad Nasaf avvalor paxtakor bu yil chempionlik qattiq bo'lar ekan. Shu ro'zi qilgan shu gapmaydi-da, dangal shu chempionlik uchun kurashamiz deb. Doim shu. Lekin kim chempion ham ishoninglar Zlatoy chempion bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Qaranglar, birinchi o'yin takrorlanmaydimi-kin? Yo, takrorlanmaydi. Nasaf o'z uyida o'ynaydi, ha, Navbahor bilan. O'z uyida o'ynaydi Nasaf. Nasaf qarshida bo'ladi, qarshida. Boshqacha o'yin bo'ladi lekin. Qaranglar, 1-avgust Surxon Olimpik, Paxtakor Dinamo, Sug'diyona Bunyodkor. 2-avgust Shunavetda eng yaxshi turlardan bittasi, o'yinlardan bittasi bo'ladi. Ha, Qo'qon. Lekin qattiq bo'ladi o'yin. Vodi derbisi ham bor ekan. Bo'lsa-chi, yondosh bilan. Ha, chunki chempionlik balkim hal qilish nimasi bilan ham bo'lar balkim. Ali ertagu misol keyin bi anavi Tosh oblast derbisi ham bor ekan. AGMK Metallurg Vodiy derbisi Qo'qon Neftchi i bunaqa derbilardan Nasaf Navbahor markaziy o'yinlardan. Keyin Lokomotiv Qizilqum bu ham yaxshi o'yin bo'ladi chunki Lokomotiv safarda yaxshigina yetib keluvdi Qizilqumdan. O'z uyida Qizilqumni qo'yamiz-da Qizilqumni Lokomotiv Qizilqumni ham qo'yish juda yaxshi o'yin bo'ladi. Buni o'tkaza olmasdik, ko'rish kerak albatta. Sug'diyona Bunyodkor ham yaxshi bo'ladi. Bunyodkor ham qattiq tayyorlanib kelyapti. Buni ham zo'r bo'ladi. Bu eng qiziq o'yinlardan bittasi buni hujumkor yaxshi o'yin menimcha Surxon Olimpik bo'lsa kerak. Ikkita bo'yinki hujumkor o'ynayotgan klubda Surxon ham Olimpik ham. Yosh futbolchilar bilan Jo'rayev qo'l ko'taryaptilar. Jo'rayev, assalomu alaykum. Qo'lingizni mikrofoningizni ochdim. Gapiring. Jo'rayev, mikrofonlarni ochmadilar shekilli ular hali. O'zlari ochgan ular menimcha, balki. Ha, o'zlari ochmadilar bu. Ha, mana ochdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Admin yaxshimisiz? Adminga savolim bor edi. Xo'p. Qaysi klubga muxlislik qilasiz, aka? Samarqand Dinamo. Dinamo? Ha, bugungi oxirgi postingizni ko'rdim, o'qidim. Ko'pchilik negativ yozyapti, to'g'risiga. Ana Yaxshiboyev Navbahor o'tmaslik kerak edi yoki Nasafga yoki AGMKga o'tish kerak edi degan fikringizga bir izoh berib ketishingizni so'ramoqchi edim. Video nimaga Navbahorni past ko'ryapsiz-u? AGMK, misol Nasafni kuchli ko'ryapsiz. Navbahor misol AGMKni yutdi yaqinda. To'g'rimi? Yo, siz o'sha yozilgan postda AGM Navbahor past klub, bo'mag'ir klub degan so'zlarni o'qidingizmi? Yo'q. Yo'q, endi baribir Navbahor chempion. Endi eshiting, men sizni gapingizni eshitdim. Men sizni gapingizni eshitmayman, siz men oxirgacha. Navbahor chempion bo'lish kerak emas yoki boshqa Navbahor umuman bo'mag'ir klub shunaqa degan gaplarni eshitdingizmi? Yo'q, lekin gaplaringiz o'zi yetkazib qo'yganlar aka. Shuna YouTube'ga kiring, jonli efirda orqaga qaytaring, hammasini bilib olasiz. Men hozir to'tqush emasman, 150 marta qaytarishga. 1,5 soat, 2 soatdan beri jonli efir bo'lyapti. Mana Navbahorni muxlislari ham o'tiribdi shu jonli efirga. Hali bu yerda hech qanaqa Navbahor haqida yomon gap bo'lgani yo'q. Inomiddin aka, to'g'rimi? Mana endi to'g'ri, to'g'ri. Yo'q, endi to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin men sizni kommentariyani Jo'rayev akamiz ukamiz bilmadimu, lekin kommentariyani ko'ray, mana postim ana Telegramda bor-ku, kirsangiz. Aksincha men o'zim chaqirsam Navbahor Navbahor o'zidan Namangandan bo'lsangiz, mana ham shu yerdanman aka. Shoshmay turing-da. Birinchi post chiqarganlarida bu admin aka hop yozganlar, shunaqa deb kommentariyasiga kirsangiz, millionta negativda to'g'risiga. Bitta ikkita
Bor, doğru kabul qilgan. 5 gol barobar Moskva endi. Yo'q, aka, to'xtab turing. To'xtab turing deng mana. Men o'zim o'qidim, bun kommentariyaga keyin kirdim. Men o'zim o'yladimki, hali post o'qigandan keyin men mana shu adminni hurmat qilardim, har doim premier efirini tinglardim, sal boshqa qilardim, har doim kuzatib boramanda. Keyin bu kishi nima deganlar, yaxshi bo'lsa, bahorga o'tmas kerak edi. Nasaf yo'g'im o'tish kerak edi, boshqa tudaysidan degan gaplar bo'lganda, endi andasi bor odam tushunmaydi uni. Yoshingiz nechida? Buni Koreyasidan kelib chiqib gapirilganda, Jo'rayev. Buni Koreyasidan bu yo'q, Nabog'or bu chempion bo'lmaydi, Nabog'or nasaf ko'radigan gap yo'q-ku. Umuman. Endi Yaxshiboyov avvalo o'zini allegisini bu yerda Nabog'or yozilganki, Yaxshiboyov balki chempion bo'lsa, misol Nabog'or yo Chempionlar Ligasiga misol yo'llanma olsa, shu maqsadga ko'zlab Yaxshiboyov boshqa nimaga transfer qilinadi degan nimada yozilgan ko'p post o'qing boshqatdan. Nima o'qidim aka? Negativchilar misol balki to'g'ri yozgandir, balki noto'g'ri yozgandir, lekin 99% odam admin deb yomonlar. Başka qilganda o'shanga men aloqaga chiqdim. Boshqa payt hurmat qilib tuzatib yuraman bu kishini. Hurmat. Ovozim eshitilyaptimi, Jo'rayev? Ismingiz nima edi aka? Ismim Abdulla. Abdulla aka, yoshingiz nechida? Ay, yoshman hali aka. Ha, nechiga kirasiz? Ha, 25 mandan 4 yosh kichkina ekansiz. Qarang. 90% odam yomonlaydi. 90% odam ertaga chiqib o'zini tomdan tashlasa, siz ham tomdan tashlamaysiz-ku, to'g'rimi? Mana siz menni ham. Men tomdan tashlamayman. Yo'q, men prosta misol kelib, misol qilib gapiryapman. Yo'q. Sizni postingizni o'qidim mana guruhda. Men sizni o'yladim. Abdulloh, mani esting, Abdulloh, esting, iltimos. Men hozir gapirib, yozgan narsam javob beray, mayli. Siz bitta hozir 1.5 soatdan beri bitta siz shu narsani pretenziya qilasiz, yaxshi bo'ldi. Jafar aka, gapingiz bo'ldimi aka? Mana muxlisi mana PSG'ga nima qildi deganingiz shu muxlisiga nima bo'lmadi, chiqdi o'mili. O'shab qo'yapti, legionerlar mana zvezda ketdi-ku. Shuna yulduz jamoaga. Shu dakir shu bolaga muxlisiga negativ bo'lgan bo'lishi mumkin, shu sabab bor. Xo'p, endi qarang, o'sha narsani men sizga tushuntirib beray debdi. Nabaxorda hozir mana siz bilan Inomiddin aka 1 soatdan beri gaplashyapsiz. Men sizga tushuntirib berdimmi? Nabaxor bugun bilan yashayapti. Ha, tushundim. Shuning uchun hech narsa gap yozgan yo'q. Yo'q, endi men bu yerda Abdullohga tushuntirib beray. Nabaxor jamoani tachkalab zo'r futbolchi bilan to'ldirdi. Bu narsa PSG'ga o'xshamay kimga o'xshasin? Hozir PSG'dan boshqa qaysi jamoada futbolchilar pachkalab turibdi? PSG'dami? PSG'da. Shuni aytdim. Birinchidan, ikkinchidan PSG'ga ham hali biror marta normalni murabbiy kelgani yo'qmi? Ha, men o'sha narsani aytayapman. Babayan qanday murabbiy ekanligini biladi. Agar mana o'sha narsani o'zib qo'yibman. Nabaxor chempion bo'lsa, shuni men aytgan mo'g'ilsa shunday o'qimagan bo'lsa kerak deyman. Omin shu sabab. Xursandman. Klublar PSG'ga o'xshab, eng boy, eng super yulduzlarga boy klubga o'xshasa ham emas, men nima xursand bo'lish kerak, mana shunday hozirman. Yo'q, tarkib bo'yicha PSG'ga o'xshab qolyapti. Tarkib o'rtacha bo'lsa ham, murabbiy normalni bo'lsa, hamma ishni qilaveradi, shart emas. Nasaf mana necha yildan beri 2-3-4 o'rinni egallab kelyapti-ku oddiy tarkib bilan, o'sha akademiyadan chiqqan tarkiblar bilan, to'g'rimi? Nabaxorga o'xshab nima bo'ladi? Har yili har xil bo'ladi, buyurmi? Shuncha payt kutdik Navbahorda, misolda men Navbahorda bo'lib, shuncha payt. Xo'p, kutdingiz. Agar imkoniyat bor. Abdulloh, Navbahorda har yil imkoniyat bo'lgan, prosta normalni murabbiy kelmagan Navbahorga biror marta. Qaysi murabbiy desiz, ayta olasiz. Endi normalni birinchi ham o'yinchi ham bo'lmagan. Endi bu yil to'plandi aka, qarab turing. Oldin ham yaxshi o'yinchilar bo'lgan. Yaxshi qo'yib, menga ta'sir qilgan gap aka, men tushunishim bo'yicha balki men noto'g'ri o'qigandirman, boshqa qilgandirman. Men tushunishim bo'yicha yaxshi bo'yib o'tdi-yu, misol kecha.
AGMK'ga ya nasafga o'tish kerak degan ma'nodagi gapingiz menga ta'sir qilib ketdi-da, как будто Navbahor aman bo'lmasin. Yo. Ya to'g'ri. Bu yerda Babayan misol. Endi Babayan uchun aytayapman-da. Shuni o'ylab shu karyerasi sinmatmagan degan ma'noda bo'lgan. Bu yerda har tangani kishtirmaganda bitta kommentariya o'qigani to'g'ri tushib ketadi emas-da, buni ko'rish kerak. Men kommentariyani o'qimayman. Bu gaplar miyamga kelganda, akalar, meni to'g'ri tushuningda, men endi Navbahor demoqchi o'tirib jonim ajitdi-da. Yaxshiboyev agentiga chiqanaqa bu bemalol hech qanaqa nimam yo'q, mana modda shu sizga o'xshagan. Men podpischim yo'q. Men bu adminga boshqa bir yomon gapirish niyatim yo'q. Hurmat qilaman adminni. Kanalini postoyanno kuzatib boraman aka, вообще hurmat qilaman. Просто savolim bor edi-da, shu qaysi klubga nasa qilasiz, nimaga bunaqa qilib yozdingiz degan maqsadda men ulandim. Bo'lmasa har doim jimgina kuzatib, nima yozsalar ham jimgina o'qib, siz yaxshi yangilik yozdingiz. Siz bu yozganimga emas, shu kommentariyaga kommentariyadagi yozgan odamlarga ergashib 90% yozing. Yo'q, qarab turing. Ergashchi gap. Ergashchi gap. Boshida siz shu yozganingizni PSG'ga o'xshab ketyapti. Sanafga o'tish kerak deb, AGMK'ga o'tish kerak degan gapingizdan keyin men o'zi sraz miyamga chaqdi-da, o'sha nomdan siz bir yong'i efiringizni kuzatib chichak kech qolib ketdim. Ya, o'zim choza bi navbat sizga o'xshagan noto'g'ri tushunganlar kirib, so'ra olsam bemalol, men ochiqman. Hech qachon birovdan qo'rqadigan joyim yo'q. Aka, tushuntirib beryapman. Jo'rayev aka, sizga bitta anaqada hozir hamma bu yozgan kommentga, anaqa postga hamma raqilib, nimaga Navbahor deb yozdi, nimaga deb o'zi unda o'ylab qarasizlar, realni narsa bizni o'zbek futbolida shu paytgacha 1 yillik, 2 yillik komandalar hech qanaqa bo'lmaganda. Misol uchun zo'r-zo'r o'yinchilarni olib kelyapti, menimcha bu siyosat xato deb bilaman-da. Bunaqa komanda qilish, hamma zo'r-zo'rlar yig'ib olish. Kamida misol uchun bunday olib qarasa, Yaxshiboyev ham kamida 180 ming, 150 ming dollar gadoyga kelgan bo'ladi. Oyligi. To'g'rimi? Asl o'rniga rahbariyatga savol berish kerak. Nimaga buncha bunaqa o'yinchilarni 1,5 yilga olib kelasan? 4 yillik kontrakt qilsa ham bo'ldi. Ali komanda uzoqni ko'zlayotgan deb o'ylaysizmi? Jamoa bugun bilan yashayapti. Bugun bilan yashayapti. Chempion bo'ldi somo. Ha, unasi hech kimga kerak emas. Misol uchun Namanganda Alishiba Babshi har doim talabchan bo'lgan, har doim chempionlikni so'ragan. Misol uchun sistema qilish kerak edi, Nasafga o'xshab Namanganda ham. Akademiya o'chish kerak edi. Bo'ladi yaqinda akademiya bo'ladi 8-inchi kurs akademiyaga ham akademiyaga ham sarflash kerak. Unaqa misol uchun bilaman Jamshid Iskandarovda kontraktida bor. Ashbola kamida 200 ming dollarga o'ynaydi kada o'yin. Kamida. Hozir undan ham ko'p premyeralardan anchaga oshadi. Misol uchun u bolani kontraktida shunaqa band bor, agar yaxshi taklif bo'lsa chetdan ketishga haqqi bor. Unaqa kontraktni qilib kamanda qilmaydi-ku. Misol uchun o'ylash kerak aslida. Balishila hamma shuning uchun aytdim-da, o'sha kommentariyada bunaqa negativ gap yo'q bu yerda deb. Onam misol uchun hamma nima sen Navbahor buna deysan, ona deysan. U savolni rahbariyatga berish kerak edi. Balishila, nimaga senlar 1,5 yillik olib kelyapsan o'yinchini? Nimaga 1,5 yillik kontrakt qilyapsan? Nimaga bunaqa deb rahbariyatga savol berish kerak. Nimaga kontraktiga xohlagan paytda chetdan taklif bo'lsa, bir so'm to'lamay ketaveradi? Nima bu? Yana bir savol. Yodgor, uzr, gapingizni bo'laman. Yodgor, uzr, gap, uzr, gapingizni bo'laman. Navbahor muxlislariga yana bir savol. Tasavvur qilinglar, xudo ko'rsatmasin, iloyim unaqa bo'lmasin, chempion bo'lsin. Navbahor chempion ham bo'la olmasa, Chempionlar Ligasiga ham ulasha olmasa, bu jamoa kelasi yil mana shu tarkibda saqlab qolishiga kim garantiya beradi? Hech kim, hech kim. Xo'p, Navbahor katta pullarni tikib buguni bilan yashayapti-da. Babayan ayniqsa o'zini reputatsiyasini o'ylayapti faqat. Navbahor uni katta Jafar aka, mayli chempionlik o'z yo'liga, hamma yo'l o'z yo'liga. Ertaga hokimni shunda bitta
işten ağıradığın basa bulad, hakim neme buladı. Haa, başka yangısı gitsin. Uzun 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 kemendi. Başka hakim keptir, menge futbolu kızılmaz. Ben bundan göre bahçeli akılama, maytap kılama, kasalhanalar remont kılama bu pulge, çakana pul keti yaptıken kereymez menge desin deme buladı kemendi. Bugün bilan o'ylamas kerak-da. U yulduzlar kelib ketaverar, ularga farqi, ular pul ishlash kerak. Ularga men Navbahorga ham kamandam uchun jon beraman, u bunaqa narsa kelmayapti. Yaxshiboyev nechta jamoa o'zgartirib yubordi. Paxtakordan boshlab. Sanab ko'ring-chi, barmog'ingiz yetmay qoladi bir xil vaqt. Og'iz yetdi. Shuning uchun aytayapman, rahbariyatga qaratish kerak. Balishlar rahbariyatdan talab qilish kerak. Hammasi bitta bo'lib, bu misol uchun ko'p ko'raman-da, namangan balishlar vabshe gap yo'q. Komandasini lyubo joyda poddeshik qiladi, lekin ba'zi narsalari yozadigan qaysi saytda ko'rsa, namangan to'g'risida yozsa, darro aynaqa reaksiya bildirishadi. Noto'g'ri tushunasizlar. Rahbariyat reaksiya bildirish kerak. Ha, noto'g'ri tushunasizlar-da, prosta ozroq bir shuni o'ylab ko'rib, nimaga bunaqa deyapti? O'zidan so'rab ko'rak yoki o'zlaringiz birining kallaga olib chaqib ko'rsanglar. Aytayapman, Babayan faqat bugun agar konkretli bo'lsa edi, ko'p emas, 4 ta 5 ta normalni yulduz futbolchi kerak-da, qolganini yoshlardan yaxshi kerak. 18, 19, 20 mana Paxtakor bitta tizimga tushib oldi, Nasaf bitta tizimga tushib oldi. Nasafdan ikkitasi ketadi, uning o'rniga uchtasi chiqdi. Bunyodkor mana biror marta Bunyodkor Nasaf Paxtakorni Pro Ligaga tushib ketadigan zonaga ko'rganmisizlar? Ko'rmagansizlar. Nimaga? Sababi ularda tizim bor, chiqadigan zo'r-zo'r futbolchilar bor, yoshlar, talantlar sotadi, pulli qiladi, uni orqasidan yangisini chiqaradi. Atak, Maytepanki, hech qaysi Kicha kameroqda. Men hech qaysi futbol klub, O'zbekistondagi futbol klubiga dushman emasman. Kuchli chempion bo'lsin. Admin aka, men ishlarim bor edi, meni gaplarimdan xafa bo'lmang, prosta haqqoniy misol qo'yish qancha odamni boshqarasiz-da siz? Haqqoniy turing degan maqsadda ulanuvdim. Mayli, mendan xafa bo'lmang. Hech kimdan xafa bo'lmayapti. Hech kim uchun xafa bo'lmayapti. Aka, Abdushi, gap so'z yo'q. Shu narsada kerak futbolda, shu narsa tortishib, shu narsa bilan qiziq futbol. Действительно, мен ачадан бир обуна бўлганман, сизни кузатиб, прямой эфирларингизга шу пайтгача уланмаганман, просто эшитиб, тинглаб, башка қилиб чиқиб кетганман, пастни кузатиб бораман экансизлар. Шу пост орқали сиз ҳам уланишга ҳаракат, ана қарор қилдингиз-да, бир кириб чиқдингиз. Ҳа, мен танишиб олдим. Ўшада энди мана майли сауғ бўлинглар, ки мен кичча озгина ишларим бор, хафа бўлманглар. Агар имконим бўлса кечроқ кутаман, ки. Сауғ бўлинглар, ҳаммагага рахмат. Оо, шабос. Bahor o'zini fan klubini Telegram kanali bor-ku. Ha. Ash postingizga o'sha yerga o'tib borsa, voy, shunaqa pul qolam bo'ladi. Yo'q, shaboz. Bunday bo'ldi-da, bittasi telefon qilyapti, bo'ku. Men yozdim-da lichkasiga, bittasi shunaqa so'kin yozyapti, telefon qildi. Fan klubda bor aka, o'zi bugun kuzatib turadigan bo'lmay. Sayt. Men ko'rganman, videomdan tashlaganlar fan klubi. Kelgan yo'q, lekin bunaqa fan klubda misol bosh nima kelmaydi-ku. Kanalga to'g'rimi? Lekin bir qarashda boya men ham post hozir post nima yozgan ekansiz-ku, o'qib chiqib olman. Sal provotsirinli gaplar bor, ular uchun sal tushundim ularni nima so'rab qo'yotganini. Lubbi odamni anaqada yoqmaydi-da, kamandasin bunaqa deb provokatsionni. Provokatsionni iboralar bor. Bu uchun nimasi omili PSG nima qoldi degan ko'proq nima deyman. Yo, PSG'ga o'xshatsam yomonmi klublar? Yo, agentga narsa o'tganda shu balki shunday bo'lishi mumkin bo'lmasa. Yo, misol uchun haligi nimaga Navbahorga keldi demoqchiki, hali bular tushundi, Navbahorni pastga mandasan deyapsan sen deb o'ylaganda balishlar. Yo, yo, Navbahor aytayapman, chempion bo'lsa men ham xursand bo'laman, gazini bossin, prosta murabbiy omili bu yerda katta rol o'ynayapti. Ko'rdinglar, nechta o'yinga mana oxirgisi mana shu Olimpik bilan o'yinga. Sizlar hozir birinchi davrani birinchi o'ringa tugatgani xursand bo'lyapsizlar, lekin sizlar hali haqiqatni ko'rmayapsizlar, hali ham ko'zlaringizni ochmayapsizlar-da, chunki hali oldinda agar Paxtakor o'zini zaxiradagi o'yinni yutsa, Qizilqum yutsa, Jo'jak kuzda sanaladi. Qizilqum yutsa, Sug'diyona yutsa, Nasaf yutsa, Navbahor yo 3-chi yo 4-chi o'ringa tushib ketib qoladi avtomatik. Sizlar o'shani o'ylamayapsizlar.
Prosta yutish kerak bo'lgan, yutish kerak bo'lgan o'yinlarda yutaman. Toshboron qitajishadi Babayanni, nobaxorliklar. Maga agar mana shu postim bilan men nobaxorni haqiqatan ham o'sha fan klubiga yo stadioniga kirib qolsam, men tepib o'tirsalar kerak stadionda. Ana mana o'sha Yevroza futbol mashi Jafar shu bo'ladi deb qo'ysa bo'ldi. Tova o'ldirib yuborasiz. Kelinglar hoziroq Yevropa haqida ham gaplashaylik, o'zimiz ham jonga tegdi. Shabos, sizlar ko'chaga ham mana kelyapti, bayram aytgancha. Ko'chalaringizga ham. Ikkita ham ishdan bayram. Barsani aytayapman, Barsa, Barsa. Ha, kecha Rafinyani tanishtirdi-yu. Bugun Lewandowski. Keyin yana kim? Arsenal buna bilasizmi? Hozir anaqa politika, logika, futbolga qarash, filosofiya o'zgaryapti Barsada. Men xursand bo'ldim, Rafinya uchun xursand bo'ldim lekin. Lewandowskidan ham ko'ra. Rafinya, keyin Milandan kimni oldi? Kessi edimi, nima esda, o'shani oldi. Kessi edi. Keyin Chelsea Arsenaldan yaxshi transfer qilibdi bilgan bo'lsangiz. Arsenal ham zo'r. Hali anavini olmoqchi, Zinchenkoni olmoqchi. Zinchenkoni ham, ha, shunga aytaman, juda aktiv. Bu yil yaxshi ish qilib. Keyin Chelsea ham Manchester to'rimizda shu Manchester to'rimiz. Ya, Manchester City ko'ra, a, United mi? Ha, City emas, United aytdim-a. City vashi prosto besoq. Manchesterda mana qanaqa o'ynamayapti-da hozir. Deyomni juda qattiq kurashyapti endi. Istamaydi albatta, конечно, Chempionlar Ligasi o'ynamaydi. Keyin komanda juda past nimada. Shu uchun ham ko'p futbolchi kelmayaptimi deymanda, shu uchun ham ko'p futbolchi. Buni hisobga aslan ham Chempionlar Ligasi omili kattada juda katta. Qaysi futbolchi o'ynash xohlamayman. Keyin hozir Ten Hag Ronaldo shuning uchun nima qildi? Olish kerak. Keyin Real jim turibdi bilgan bo'lsanglar. Bitta transfer qildi, bo'ldi, boshqa transfer qilmadi Real. O'yinchilar Rudiger roldi. Rudiger bilan bo'yinki yosh bola, Fransiyalik yosh bola bo'lgan. Chelsea ham yaxshi transferlar qildi. Koulibaly nomini. Rahim Sterling, Koulibaly. Keyin yana kimmi? Chelsea kurashadi chiqdi chempion. Kim deysiz, Yodgor? Ronaldo ham keladi yaqin Chelsea'ga. Yo'g'a, qo'ysangiz chi. Qiyin masala deyman, qiyin. Kutinglar, men shu paytgacha birorta transferni gapirgan bo'lsam, o'xshamay qolmagan-a. Jafar aka aytyapmanmi? Real qaytish ehtimolini gapirishgani, katta ehtimol. Real qaytarmaydi uni, kerak emas, Realga bosh og'rig'i bor. PSG'ga kelarmikan-a, PSG varianti. Yo'q, men bilan shular ham birga kelasi o'ynatsam, yaxshi bo'ladi. Qachon bo'lsa ham o'ynasa kerak shu bilasiz. Mbappe Sheyx nima edi Ronaldo kelishiga? Mbappe ibn Sheyxmi? Ibn Mansur. Yo, lekin Chelsea zo'r kuchayapti. Agar Ronaldo kelsa vashi zo'r bo'ladi. Markazga kerak-da, o'zi markazda Werner qolmi faqat? Ano Chelsea'de yangi egasi hamma yo'lni zo'r qilaman deb, ham marketingni qilaman deb Ronaldo kelishi mumkin. Balkim lekin. Bir yilga как раз Liga chempionov uchun olib kelsa bo'ladi-da. Assalomu alaykum, Adhamjon aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Yo, charchash yo. Ha, Super Ligani gaplashib oldilarmi? Ha, hozir tugatib Yevropaga o'tdik. 1.5 soat, 1-2 soat gaplashib Superliga haqida, aka. Qaysi kimanda chempion bo'ladi? Akalar, mayli, hammani tinch bo'linglar, menga telefon kelib qoladi, kiraman, o'tirjam, qaytaman. Omad. Mayli, sog' bo'ling. Qaysi jamoa chempion bo'ladi ismi? Kim biladi, aka? Hozircha aniq emas, hali transferlar davom etyapti-ku, qani transferlar tugatsinchi. Keyin ko'ramiz, nasib bo'lsa. Nabahor, ha? Yaxshi bo'yitdi ham olib keldi mana. Shu, to'g'ri. Qirg'izistonda futbolchi nima bo'ldi ekan? Mirziyev kim? U ham kelyapti. Hozircha jamoa bilan trenovka qilyapti-ku. Uchta jamoani hozir obyavit qildi уже. Kozakni, Diortropovni, Jasur Yaxshiboyevni.
Kitkeller. Ehsoni Payshanbe, Andrey Sidorov, Islom Kejaboyev. Boram da mana futbolchida. Islomni ijaraga beribdi hozircha Qizilqumga. Endi bo'lsin, Vodiyda ham bo'lsin, chempion. Bo'lsin, bo'lsin, bo'lsin. Ona viloyatlarda bo'lsin. Faqat poytaxt bo'laveradimi dedik-ku. O'shatda. Na bilasiz. Agar Navoqor bir chempion bo'lsa, Zenitga o'xshab hech kimga bermaydi keyin. Ha, Rossiyada Zenit oxirgi 3 martami podryad oldi-ku qatorasi. Ha, ha. Shunga o'xshab hech kimga bermaydi keyin ana Navoqor. Muxlislar ham qo'ymaydi-da, Zenitda ham muxlislar shunaqa. Kecha Ximki bilan ana o'ynadi Zenit. Mana Ximki arena Ximki oldimizda-da mana. Derazadan kamera chiqarsa ko'rinadi-da. Milisalar otlar bilan yuribdi-da. Bir mashin ot olib kelgan. Omonlar milisalar to'g'ri. Biz mana o'sha boshlandi Jafar aka. Kechadan boshlandi, ha, kechadan. Ximki deb bizdan o'zbeklardan hech kim yo'q. Hozircha yo'q, Oston o'tmasa agar. Ostonni forishmoqchida shular, omadi. Ostonni onasi bilan, maoshi bilan hali ham bosh og'riq bo'layapti-ku. Spartak bermoqchi emas, Bepulga. Maoshi hozir 2 million dollar qarzi bor ekan. Qarzi yo'q, qarz emas. U mana qada qarang, ularning kontraktida shunaqa bandi ko'rsatilgan, agar sen bilan oran ochiq qilsa biza senga mana 5 yillik kontrakt bo'lsa 3 yillik qolganki vaqti o'sha 3 yillik oyligini to'lab beramiz degan bandi bor-da. A hozir Spartak to'lab bermoqchi emas. G'irromlik qilyapti Spartak. 2 million dollar kichkina pul emas-da, 2 million dollar futbolchi uchun. Shu uchun yo o'ynatmayapti, yo bermayapti. O'ynatishni ham xohlamayapti, pulni ham berishni xohlamayapti. Plus-da. I plus ko'zing uyilgur dedi. Endi kelishib 1 million 800 ming berib ketkizsa kerak. Balkim, balkim, lekin buni agentlari ham bunaqa kelishayotgan odamlar emas, tashabbus, bilasiz-ku. Oston agenti ham. O'sha vaqtda Ostonni ham harakat qilib ko'rdi, bo'lmadi. Oston lekin intervyusida aytdi-ku, "Men bitta narsani aytib o'tib ketmoqchi edim. Shabboz, esingizda bo'lsa, men kanalimda kanalimda eski odamlar bo'lsa, men 1 oymi, 1 haftami, 2 haftami, 3 haftami oldin o'sha Jasurni Instagramda gaplashgan videosini tashlagandim-da, tagiga yozib qo'ygandim. O'sha vaqtda Jasurga Navoqorni muxlislar yozdi, "Aka, qayting, Navoqor sizni kutyapti" degan. "Yo'q, men qayda qaytmoqchi emasman, qaytmayman" deb gapiga javob bera olmagan futbolchiga nega kerak? Xafa, mana shu narsadan men xafa bo'ldim prosta. Shuning uchun mana shu postni yozdim. Chunki Jasur qanday qo'yganda? Yo, erkak kishi gapirgan gapiga javob berish kerak baribir. Mana shunday deb hisoblayman. Sen bo'lsan publishni shuncha minglab odamni oldiga shu gapni aytayapsanmi? Atak omadini bersin. Mayli, sog' bo'lasizlar, hamma sog'mon bo'lasizlar. Mana shu bo'lsa kelasi hafta yana jonli efirda gaplashamiz. Ertaga futzal, balkim bugun mana hozir Roman o'yinini jonli efirda olib beramiz kanalda. Kanaldan uzoqlashmanglar. Sog'omon bo'linglar. Charchamanglar. Keling, videolar tashlab turinglar, bosib turamiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Borlaringizga shukr. Omon bo'linglar. Sog'omon bo'linglar. Kelgusi jonli efirlarda ko'rishguncha.